أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون توبة سورة 64 آيات الله منافقلار حقدي تعالى Munofiqlar ularga qalblaridagi narsalarni xabar berib qo'yadigan bir sura tushishligidan qo'rqib turadilar. Ayting, sizlar istihzo qilaveringlar. Albatta Alloh sizlar qo'rqayotgan narsalarni chiqarib qo'yadi. Yana Oli Imron surasining 142 oyatida Alloh aytadi: أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ Ya sizler, şunları cennetki kirp gitti uğramızdı bu sabla İslam'a. Ya kaçan ki Allah sizlerden cihat kigellerini ve sabır kigellerini bilse, hani o şeylerden kirp gizledi. Yine Ali İmran Suresi de 177. ayeti de itedi. اِنَّ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُوا الْكُفْرَ بِالْا۪يمَانِ لَا يَدُرُّ اللّٰهَ شَيْءًا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَل۪يمٌ İmanını koyup küfürdü satıp olgeller, ular Allah'a hiçbir narsani zarar bir olmaydı. Ularga alemlik azab var. Maide Suresinin 92. ayetinde ise aytadı. وَاَطِعُوا اللّٰهَ وَاَطِعُوا الرَّسُولَ وَاَحْذَرُوا فَإِنْ تَوَلَّيْتُمْ فَعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ وَاللَّهُ اطاعت قليلر ورسولك اطاعت قليلر وآقاق بليلر اطاعت سيزلي دا اقبت دن اگر باشتار تسيلر بليلر كي رسولمز زمسته فقط كنا اچه غيط قزش دور يعني نساء سورسنين 18 آيات ده وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار دين توبة يمونليلرن قلب قلب كين علم حاضر بوغاچ برلرگه إند من توبة قلدم ديدگن آدملرگه توبة يوك وكافر لگيچه علم كتيدگن آدملرگه توبة يوك بگن 1 iyun 2021 yil. Hali ham Muhammad surasi, urush surasidamiz. Shundan 8-chi bo'lim bugun. Bu bo'limda 5 mavzu bor. Yuqorida o'qilgan 5 oyatlarga binoan. Birinchi mavzuda nifoq sifatlarini Alloh fosh qilmay qo'ymasligi. Kasallikni istimasi oshkor qilganidek, qalb kasalligini ham istimasi bo'lar ekan. Ya'ni nifoqni qanchalik kishi bir kichik harakat qilmasin, Alloh uni oshkor qilib qo'yar ekan istimasi bilan. Ana shu haqida gapiriladi. Ikkinchi mavzuda Alloh insoniyatni sinov uchun yaratgan. Shu sinovda eng katta ko'rinishi esa jihod bilan sinash. Kimdir jihod qilib sinalar ekan, kimdir jihod qilmasa ham, lekin jihod qilganlarning ortidan kelayotgan sinovlar, qiyinchiliklar sababdan sinaladi. O'shanga da'vat qilib sinaladi odam. Jihod qilganlarga pul berib, keyin ortidan musibat keladi, shu bilan sinaladi odam. Alloh insonni ana shusiz jannatga kirgizmaydi. Va shusiz dunyoda imtihonsiz ham tashlab qo'ymaydi. Albatta bu ilikdan hamma o'tadi. Uchinchi mavzuda kofir bo'lganlar ular Alloh ularga urush qilishni buyurar ekan, bundan hech kim o'ylamaslik kerak. Demak, bizga muhtoj ekanda Alloh, biz urushmasak kofirlarga dinga zarar yetib qolar ekanda deb o'ylamaslik kerakligi gapiriladi.
Bu kafir bu geller, adamlar da dinden tosu etkiler, Allah kim, dini kim için size zarar bir almaydı. Uzaki gene zarar bir adı ve uzaki okşa geneler de dinden tosu adı, halas. Allah kim, dini kim zarar değil miydi? Turinci mavzuda, kin müminler ge hitap kılınladı. Ular Allah Resulü ge itaat kılış gereliydi. İtaat kılsızlık kılıp, amellerine habet kılmasızlık gereliydi. Hasleten cihatı yaman kurup, amallarda habata qilmaslik kerakligiga gap beriladi. Bu 4-chi mavzu, 5-chi oxirgi mavzuda kofirlarni va Allohning dinidan to'sganlarni qancha yaxshiliklari bo'lsa ham odam unga aldanmasligi kerak. Mana bular shuncha odamlarning xizmatini qilib yuribdi deb. Agar bir Allohning hukmini yomon ko'rar ekan, Alloh hamma amallarini ularda habata qiladi, ularni hech qachon mag'firat qilmaydi. Ana şu 5 mavzu. O'tgan darsda Alloh hukmlarini yomon ko'radiganlar va ularga itoat qilib ba'zi narsalarda munofiq bo'lib qoladiganlar haqida gapirildi. 28-chi oyatga qadar. Endi 29-chi oyatda ularni Alloh albatta musulmonlarga fosh qilib qo'yishligini gapiradi. Ular o'zlaricha o'zlarini juda ehtiyotkor sanardi. Detektif hisoblaydi munofiqlar o'zini odatda. Ya'ni hamma narsani qoyillatib qilib yurgan, hammani laqillatib yurgan deb o'ylaydi. O'zi bilmaydiki, o'zi aslida laqillatib qo'yilgan. O'zi boblab qo'yilgan aslida. Shuning uchun ham aytadi mana: "Am hasiballadina fi qulubihim maradun alla yukhrijallohu adghonahum." Yoki qalbida bir maraz bo'lganlar ular hisoblaydilarmi? Ya'ni o'ylaydilarmiki, Alloh ularni ginalarini chiqarib qo'ymaydi deb. O'zimizda maqolda aytgandek, oddiy bir tuproqdan yaralgan jasadimiz kasal bo'lsa, shuni istimasi oshkor qiladi. Qayerdan bilasan ichimda kasal borligini demaydi hech kim. Istima qilyapsan, demak sen kasalsan deyiladi. Bu tuproqdan iborat jasad. Endi ruhoniy olam, ruh kasalligi Alloh uni fosh qilib qo'ymaydimi ya'ni? Albatta Alloh uni chiqarib qo'yamiz deyapti. Masen chiqarmaydi deylaysan. Insonda oddiy bir oshqozon kasal bo'lsa agar, og'zidan kelayotgan hiddan birdaniga atrofdagilar biladi, oshqozoning buzilib seni deydi. Yoki bir kasal oshqozoning deydi. Bu ham bir oddiy jismoniy kasallik. Endi odamning qalbi buzilsa, mana oyatda aytilgandek fi qulubihim marad bo'lsa, qalbida maraz. Shu og'zining sassiqligidan bilinmaydimi odam? Albatta bilinadi. Og'zi sassiqligidan maqsad yurdi, ana shu ginalari islomga nisbatan, pichinglari, Allohning oyatlari, jihod shunga o'xshagan narsalarga nafratlari albatta og'zidan chiqib ketadi. Yashirib yurib bo'lmaydi. Inson munofiqligini. Ko'pchilik bir hadislarni noto'g'ri tushunadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlari bor. Halla shaqqaqta qalba? Ha, qalbini yorib ko'rmabsan-da deganlar. Shuni avvalda ba'zilar qalbida nima borligini qayerdan bilasan deydi. Alloh biladi insonning qalbida nima borligini. Ana shu gapga, shu gapni o'zi bilan javob qilasiz aslida. Ana shu bilgan Alloh aytib qo'ygan bizga qalbida nima borligini qanday bilishlikdi. Rasulullohning so'zlaridan maqsad esa qalbini yorib ko'rmabsan-da deyilgani. Bir insonni siz shunday uchratib qoldingiz jihodda masalan jang paytida. U la ilaha illalloh deb o'tiribdi. Birinchi lahzada siz ana shunda tiyilishligingiz aytilgan. Keyin siz unga hukm qo'yishdan to'xtashingiz aytilgan. Ammo siz 20 yildan beri yashayotgan bir tanishingiz, siz bilan hamroh bo'lib yurgan odamsiz. Qalbini qaydan bilasan deb yurmaydi uni. Va unga hukm qo'yish jihatdan emas, siz unga o'zingizni ehtiyotingizda olib muomala qilishingiz uchun uni sifatlaridan munofiqligini bilib olishingiz bu hadisga kirmaydi u. Demak, hadis kimga aytilgan ekan? Qalbini yorib ko'rmabsan-da deyilgani, siz birinchi marta uchrashib turgan la ilaha illalloh deb o'tirgan odam haqida aytilgan u. Siz hali u haqida hech qanaqa tasavvurga ega emassiz. Ana shunda zohirini olib, unga musulmon muomalasini qilib ketaverasiz. Lekin atrofingizda yurgan odamlarga esa ularda albatta mana shunaqa istimalaridan kasalliklari borligini bilib olasiz ularda. Bu o'zingiz uchun kerak. Unga hukm qo'yish uchun emas. Hukmda unda ham kerak bo'lsa, musulmon muomalasini qilinaversa zarari yo'q.
agar u ochiqchasiga tan olmasa o'zini yomon ko'rishligini. Lekin siz uni qora ro'yxatga olib qo'yasiz. Bu odam demak o'sha munofiqlardan ekandir. Ana shuni Alloh aytayapti, qalbida maraz bo'lsa o'ylaydimki ular Alloh uni azg'on degani ana shu gina haqt nafrat degani shu narsalarni chiqarib qo'ymaydi o'ylaydilarmi deyapti. Mana keyingi oyatda aytadiki وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ فَلَا عَرَفْتَهُمْ بِسِيمَهُمْ Agar xohlasak, biz sizga ularni shunday ko'rsatib ham qo'yardik. Ya'ni bitta-bitta ularni nom-nom Alloh rasuliga bildirib qo'yardik xohlasa. Siz ularni siymosidan bilib olardingiz keyin. Ya'ni shunday qaragandan o'zi turishidan siymo degani. Qiyofasidan hali gapirmay turib ham ya'ni shunday o'zi bilib olardingiz. وَلَا تَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ Endi ularda gaplarini qing'irligidan bilasiz. وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ Alloh sizlarni amallaringni bilib turuvchidir. Amallaringni biladi. Endi savol, hozir Alloh oyatda aytayaptiki, xohlasak sizga ko'rsatib qo'yardik deyapti. Lekin endi ularni siymosidan, gapidan bilib olasiz deyapti. Demak, ko'rsatmagan munofiqlarni Alloh rasuliga. Agar xohlasak ko'rsatib qo'yardik deganida ko'rsatgan. Ko'rsatganligiga dalil Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni atroflaridagi bir sahobiy sohibu sir sohibi deyiladi. Huzayfa ibn al-Yaman radhiyallohu anhu munofiqlarni bilardilar kimligini. Ularni. Huzayfa radhiyallohu anhu bilganliklari dalilki Alloh rasuliga bu tariqa ala ko'rsatib qo'ygan ular kimligini. Hatto Umar radhiyallohu anhu shu uchun borib so'radilar, men yo'qman, o'sha ro'yxatda deb. Qora ro'yxatda ya'ni. Yo'q, Umar radhiyallohu anhuga siz yo'qsiz dedilar, Huzayfa radhiyallohu anhu. Demak, kim bor, kim yo'q, hammasini bilganlar. Lekin buni ummatga oshkor qilib ketilmagan. Hamma biladigan, bilish kerak bo'lgan narsa emas ekan bu. Sababi agar ummatga oshkor qilib ketilinsa, zohirga ko'ra hukm qo'yish yo'qolib ketardi. Odamlar kim kimni yomon ko'rsa, munofiq qilib ketaverardi. Ana shunaqangi bir fasod eshigi ochilib ketilmasin uchun ularni kimligi aytilmadi, zohirga ko'ra musulmon deb muomalasi qilib yurilaversin uchun odamlar. Bu birinchi sababi. Ikkinchi sababi, agar ularni nom-nom aytib qo'yilganda qiyomatga qadar keladigan boshqa munofiqlar keyin ularni safiga kirmasdi keyin. Keyin qiyomatga qadar keladigan odamlar xotirjam bo'lib qolardi. Munofiqlar mana 10 ta 20 ta odam o'shalar ismi bilan aytib qo'yilgan, bo'ldi, tugagan ular. Boshqa munofiq yo'q deb o'ylab olishardi. Tafsir darslarida bir qoidani aytganmiz. Innal bayana yuhaddid val ijmala yuaddid. Bir narsani bayon qilib berish, uni cheklab qo'yish bo'ladi. Uni mujmalligicha noaniq qilib qoldirish esa uni son-sanoqsiz qiladi. Nima degani bu? Ya'ni hozir mana yuqorida aytganimizdek, 10 ta 20 ta munofiqni aytib qo'yilsa, bayon qilib bu munofiqlik o'sha 20 ta odamga cheklab qo'yish bo'ladi. Bayon qilish cheklab qo'yish degani ana shu bo'ladi. Agar endi uni mujmalligicha qoldirib ketilsa, mana hozir shunday bo'lgan, mujmalligicha qoldirilgan munofiqlar kimligi. Bitta ikkitasini bilamiz biz, Abdulloh ibn o'xshaganlar. Lekin qolganlari mujmalligicha qoldirilgan. Bu yaxshi bu deyapti. Sababi bu mujmallikni ortidan son sanoqsiz munofiqlar o'sha sifat egasi bo'lganlar ularni ostiga kiraveradi, hukm ostiga. Mujmal yuaddid degani ana shu. Uni sanog'ini ko'paytiraveradi. Hech kim kelib men kirmayman deyolmaydi endi. Buni tushunish uchun bir misol aytamiz. Sizga bir kishi kelsa-da o'yingizga aytsaki, bir elektrchi kelyapti sizni uyingizga-da. Mana shu uyda 10 ta rezitkada 3 tasida tok bor ekan, ehtiyot bo'linglar desa. Shu yaxshimi? Ko'rinishdan yaxshidek, ha, yaxshilik qilyapti, aytib ketyapti 3 ta rezitkada 10 ta rezitkadan 3 tasida tok borligini deysiz. Lekin bundan-da yaxshiroq ish bor. Sizning qo'lingizga bir indikator tutsa-da, mana shuni olib qo'y. Qachon kerak bo'lsa shuni suqib ko'rasan, tok qaysida borligini, qaysida yo'qligini bilaverasan desa, bu undan-da yaxshilik bo'ladi. Yuqoridagi qoidaning ma'nosini tushunyapsizmi endi? Agar sizga nechtaligini aniq bayon qilib bersa, o'shanga cheklanib qolinadi. Lekin bayon qilmasdan sizga o'shani qoidalarini qo'lingizga topshirsa, shuni asboblarini sizga bersa, xohlagan paytingizda o'shani siz bilib olaverasiz.
Münafıklar hakkında şeriatta ana şuna kadar üslup kullandı. Bunlar da Allah eti yap, tağılızlık sizge, normal kursu veren mi sizlerdi? Falanca münafıklar. Lekin onda kımadı Allah, bütün ümmetki onda kursu vermedi, sebebi kaideler verdi, kalıplar. İndikator verdi bizge. Uşanı suhup kuramız, kalbide menazborlar çalaklayıp yonadı buradan gel. Ta kıyametke kadar kulumuzda bu, kural bizde. Şu bilen kim münafık, kim mümin bilvalı uğramız. Allah'a deyip ki, onlar da simasıdan bilvalasız, ağzını kışıklıgıdan bilvalasız diye. Siması digene, yüz tüzü digene, yüz kurunuşu digene, koş kavağı digene. Ve onu gapı kışıklıgı, ağzı kışıklıgıdan maksat. Yani kınğır gaplar, piçin gaplar, küyünçok gaplar, alemzedelik, nefret, İslam'a, ana şuna kadar sırlardan bilvalasız diye. Muhimi Allah ginelerde çıkarmaya koymaydı ki bana insanın içinden. Elbette onu fosh qilib qo'yadi. Va fala araftahum bisimahum. Ularni simosidan bilib olasiz albatta deydi. Qur'onda 6 joyida odamzodni simosi bilan tanib olish zikr qilinadi. Simo degani yuz tuzi ko'rinishi degani, yuz tuzilishi. Qoshqoq degani. Ko'pchilik savol beradi. Islomda psixologiya bormi deydi. Mana shu oyatlardan dalil chiqadiki, albatta psixologiya bor islomda. Faqat psixologiya bilan biz hukm qo'ymaymiz, shuni bilaylik. Biz o'zimiz kimlik qanaqaligini bilib olish uchun uni ishlatamiz. Lekin u psixologiya bilan bir odamga hukm qo'yilmaydi, sen kofirsan deb, sen munofiqsan, ana sen musulmon ekansan deb, faqat o'zimiz uchun uni bilib olamiz. Simo degani ham aynan psixologiya uni yurib turish qiyofasidan uni o'qish degani kimligini. Çünkü yüz kalpte kuzgusu. Kuzumuzda etkendik, kazanda bari çumşge çıkardı digendik, adamın kalbinden ne bulsa, yüzüge batılige çıkardı. Yani şunu Allah eti yaptı, onlar da simasından böyle olası. Biz ettik Kur'an'da 6 joyda sima bilen tanım alışkiken insanlarla. Bu 6'da oranında bazıları bana şimdi münafıklar hakkıdakiken, onlar da simasından tanım alası. Bazıları müminler de simasından tanım alış hakkıdakiyken. Mesela Fatih Suresinin ahirki ayetinde bu tam misali. Simahum fi vücuhihim min eseri sucud digen Allah. Siması onlardı yüzde şunu diye kalkıp duradı secde asaratından. Ve muhacirler hakkıdakiyken ayet. Qinal bürgen, kembeğal musulmanlar hakkıdakiyken ayette. Tarifuhum bi simahum la yes'alunan nasa ilhaha. O muhacirlerde şunu deyip simasından bilesiz, adamlardan yalanıp yardım soramaydılar deyip. Simasından deyip ben şunu deyip. Ve üçüncüsü kafirler deyip simasından bile valisi zikir kılınken. A'raf surasındaki ilerdi. وَنَادَى أَصْحَابُ الْأَعْرَافِ رِجَالًا يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ Kıyamette A'rafatta turgan kişiler cennet bilen duzakta ortası turgan. Duzaktaki kişilerge karab, ularda simosidan tanib, ularga nido qilishadi degan. Demek, qiyomatda ham hattoki o'sha simosidan taniladi ular. Ana shu uchun ham Abdulloh ibn Salom radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelayotganliklarini eshitgan paytlarida u kishini ko'rishga chiqqanlar. Qaraychi qanaqa odam ekan bu? U kishi yahudiy edi aslida Abdulloh ibn Salom. Lekin aytganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shunday qaragan zahoti bildim. Ma vajhuhu vajhu kazzab. Yüzleri hiç hem kezzap yüzümezsiz diyenler. Adam da az rahman şuna kanki bir psikolog yerine bilseyem ki karen ki şu bilenem kirek bilse kimin kanakaligini adam uzun için bilvasa bularken. Şunda yüzleri ki karen zakatı bildim ki yüzleri kezzap yüzümezsiz diyenler. Başka geplerini içtmezsen uzun şu zakatı kalplerine iman uğraşken. Yani geplerini içtikenden ki yine de imanlar diyordu bunu. Bu uchun odamda ana shunaqa qangi qalb ko'zi ochiq bo'lish kerak. Aks holda ana shu iymon nurini u kufrga aylantirib ko'radi, kufr nurini iymonga aylantirib ko'radi. Usmon radhiyallohu anhu aytganlar: "Ma asarra ahadun sariratan illa azharaha Alloh ala safahati wajhihi wa falatat lisanihi." Kishi qalbida nimani sir qilib yurgan bo'lsa, albatta Alloh shuni yuzini sahifasida oshkor qilib qo'yadi va tilini qoqilishligidan oshkor qilib qo'yadi deganlar. Ya'ni ko'zi o'ynab turishidan o'zi uning kimligi bilinadi, qalbi o'ynoq odam degan. Munofiq shuni bilingki, ko'zida xotirjamlik bo'lmaydi.
Kuzini kilib turadi, hamma yoqqa ko'zi o'ynab turadi, baqrayib. Bu nimadan darak? Qalbida halovat yo'q degan. Qalbida viqor, vazminlik yo'q degan, o'ynab turibdi yuragi ham. Alloh oyatda ana shuni aytgan, muzabzabin degan. Ular tibralib turadi, tibranib doimo. Qalb likillab tursa, har xil tomonga ko'zi ham ana shunday o'ynab turadi degan. Va ana aytayaptilar tilini qoqilishligidan, ya'ni og'zidan bir shunaqangi ichida bekitib yurgan narsalar chiqib ketib qoladi. Yuqorida aytganimizdek, oshqozon buzilgan odamni og'zi hidlanganidek, qalbi buzilgan odamni ham og'zi sassiq bo'ladi. Fahsh munkardan tilini tiymaydi, so'kong'ish bo'ladi, g'ibatchi, hasadgo'y, kunchoq, hammasi tildan chiqib qoladi. Yani boshqa rivoyatda hadis tarzida ham kelgan bu so'z. Ma asarra ahadun sariratan illa kasaha Allahu jilbabaha in khayran fa khayrun wa in sharran fa sharrun. Kishi nimani qalbida tuksa sir qilib, Alloh shuni jilbobini, libosini uning ustiga kiygizib qo'yadi zohirida deganlar. Yaxshilikni sir tutsa inson qalbida, Alloh uni yuzasida ham yaxshilik libosini kiygizib qo'yadi. Yomonlikni sir tutsa, Alloh uni yuzasidan ham yomonlikni kiygizib qo'yadi. Ya'ni libos deb aytilinyapti, xuddiki kim kiyib yurgandek, uni ko'rinishidan bilinadi o'zi ichida yaxshilik borligi yoki yomonligi borligi degan. Ibn Taymiy rahmatulloh shu oyatni tafsirda aytadilar, Alloh ikki bir sifat bilan ularni bilishga ishora beryapti. Birinchisi, fala araftahum bi simahum, simosi bilan bilib olasiz deyapti. Buni Alloh o'zining xohishiga bog'layapti. Ya'ni wala unasha'u deb. Agar biz xohlasak bilib olasiz simosidan, ya'ni yuz ko'rinishidan. Shundan Ibn Taymiy rahmatulloh olib aytganlarki, demak, munofiq hali gapirmay turib ham yuzidan tanish mumkin, lekin Alloh xohlagan odamlarga bu. Hamma ham uni iplolmaydi. Bu katta bir basirat egasi bo'lishni talab qiladi odamdan. Munofiq gapirmay turib, Alloh aytayaptiki, biz xohlasak shuni yuzidan ham sizga tanib qo'yamiz deyapti. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga haqiqatdan shunday bo'lgan va boshqa qiyomatga qadar keladigan odamlarda ham qisman bunaqangi bir basirat bo'lishi mumkin. Munofiq odamga shunday qarab u gapirmasidan o'z nifoq borligini yuzidan sezadi. Ammo bu Allohning xohishiga bog'liq. Uni men kasb qilaman deya olmaydi hech kim. Ammo ikkinchi bir sifat bilan bilish bor, uni Alloh o'zini xohishgagina bog'lab qo'ymagan, uni Alloh qasam ichib aytgan, hamma bilsa bo'ladi uni qalb ko'z ochiq bo'lsa agar. Uki wala ta'rifannahum fi lahnil qawl degani. Uni og'zi qiyshiqligidan esa albatta bilasiz degan. Alloh uni biz xohlasak demagan. Ibn Taymiy rahimahulloh ana shunday deganlar. Demak, gapirmay turib munofiqni yuziga qarab bilish bu Alloh xohishiga bog'liq, Alloh xohlagan odamlarga beradimi? Ammo munofiq gapirganda uni munofiqligini og'iz qishiqligidan bilib olish bo'lsa, uni albatta og'iz qishiqligini bilib olsangiz bo'ladi deyapti Alloh. O'zining xohishiga bog'lagan yo'q. Chunki mana shu va la harfi la ta'rifanna degandek qasam degani bu. Qasamki munofiqni bilib olsangiz bo'ladi deyapti og'iz qishiqligidan. Lahnul qawldi, ya'ni so'zi qishiqligidan. Chunki bu o'ta katta farosat talab qilmaydi og'iz qishiqligidan bir odamni ichidagi bir maqsadini bilib olish. Biz bu og'iz qishiqlik deb tarjima qilayotgan narsamiz oyatda lahnul qawl deb keldi. Aslida lug'at arab tilida lahn nima degan? Lahn harflarni buzib gapirish degani aslida. Asl lug'atda ma'nosi. Misol uchun biz o'zbek tilida ham har xil shivolar bor. Asl adabiyotdagi ona tilini buzib gapirish. Masalan, keldi degan so'zni killi deydi ba'zilar. Keldi deganda d ni lga aylantirib olib killi deydi. Ana shu lahn degan. Buzib gapirish so'zi. Yoki yo'q degan so'z bor o'zbek tilida. Shuni ba'zilar yo'q deydi g bilan. Ba'zilar g ni olib tashlab, q ni ham olib tashlab yo'q deydi. Ba'zilar yo'q ni oqladi, yo'q deydi. O bilan gapiradi. Hammasi ana shular harflarni buzib gapirishlikni nima deyiladi? Lahn deyiladi. Arab tilida ham xuddi shunday har xil shiyolarda so'zni buzib gapirish bor. Masalan, Misr xalqida q harfini e deb gapiriladi. Qola demoqchi bo'lsa alla deydi. Bular hammasi lahnning lug'aviy ma'nosi xullas. Endi shundan olingan ikkinchi bir yana lahn ma'nosi inson gapirganda har xil qichima gaplar bilan gapirishligiga ham lahn degan ma'no ishlatiladi.
tekirib gapirish odamga. Gina bilan gapirish, alamzadalik bilan piching ohangida gapirish, ovozini tonini bir xunuk qilib gapirish, ya'ni yomon ko'rayotganligini bildirib. Hatto yaxshi gapni gapirib turgan bo'lsa ham, lekin ovozini tonidan g'ung'illab, do'ronglab deydik o'zimizda. Ana shunaqa qilib gapirishlar hammasiga shuning uchun lahn deyiladi. Demak, munofiq odam mashalloh subhanalloh deb turgan bo'lsa ham ana shu ovozini tonidan bilasizmi deyapti Alloh. Yoki gapidagi ana shu kesatishliklardan. Miyig'ida kulib gapiradi masalan. Hozirgi zamonda aytganingizda masalan postlar qo'yishligidan bilasiz. Qanaqa postlar qo'yadi sahifasiga. Va nima narsalarga like bosadi. Kimlar bilan do'st u? Hammasi mana shu narsalar uni alomatlaridan. Bugun odamlar ana shunaqa paytda munofiqlarni bilib olsangiz bo'ladi desangiz, qalbini xudo biladi deb oladi. Aslida bugungi kunda mana shu axborot tizimida kofirlarda istixborot bo'linmalarida kerakli odamlarni ular ana shu ijtimoiy tarmoqlardagi profillari orqali iymoni bor yo'qligini aniqlaydi kofirlar. Buni mana shu axborot tizimidan ozmoz xabardor bo'lgan har qanday odam biladi. Ya'ni uni profili orqali nimalarga like bosib yuribdi u odam. Nimalarga ko'proq ulashyapti? Qanaqa postlar qo'yapti? Internetda qanaqa sahifalarga ko'proq kiryapti? Ana shunga qarab istixborot tizimida o'tirgan zobitlar, o'shalar ular har bir insonni iymonining darajasini o'lchaydi. Ha, mana bu odam ekstremistlikka yaqin deydi. Ammo o'zimizdan deydi. Endi aytmoqchimizki, kofirlar musulmonlarning iymonini o'lchay olyapti, qarang, gapirayotgan gaplardan, o'zini tutishidan. Bunisi o'zimizdan deydi, mana bu ekstremist deydi, mana buni ro'yxatga olib qo'yish kerak, uni kuzatish kerak deb ro'yxatga olib qo'yadi. Endi Alloh vasiyat bergan mu'min odam, qalbi ochiq odam u bilolmaydi bu munofiqdan shunaqangi yurish-turishi, qo'yayotgan narsalaridan, yozayotgan kommentlaridan albatta bilsa bo'ladi. Ana shuni Alloh aytayapti, albatta ularni lahnul qavlidan, og'izlari qiyshiqligi, gaplardagi pichinglardan bilib olasiz degan. Ibn Jawziy rahimahulloh shu oyatni tafsirda aytadilar: "Fadalla hadha ala anna qawla al-qa'ili va fi'luhu yadullu ala niyyatihi." Mana shu oyat dalilki, kishining gapirayotgan gapi va qilib yurgan ishlari uning niyatiga dalil deganlar. Bu gaplari Ibn Jawziy rahimahullohni yodlab olinish kerak. Bizda odamlarda hozir har ikkita odamni biridan uchratadigan gapimiz niyatimni qaydan bilasan? Niyatini qaydan bilasan? Uyda bir kim namoz o'qiyotgandir, qaydan bilasan? Kabinetida o'tirib namoz o'qiyotgandir, qaydan bilasan? Ana shu narsalar. Mana qaydan bilamiz, aytayaptilar Ibn Jawziy rahimahulloh. Uni aytayotgan gapidan, qilib yurgan fe'lidan niyatiga dalil olasan deyapti. Niyatni Alloh biladi deb yurolmaysan. Onun için bilgen Allah o'rgatib qo'ygan qanaqa qilib bilishligi. Lahnning yana bir ma'nosi bor. Gapni olib qochish degani. Gapni aylantirish degani. Bunga o'xshagan istiloh lahnda ishlatilishligida hadisda kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar muttafaq alayhi hadisda. Innakum tahtakimuna ilayya la'alla ahadakum an yakuna alhan bihujjatihi min al-akhir. Sizlar meni oldimga hukm so'rab kelasizlar deganlar. Ehtimol sizlarni birlaring hujjatiga boshqasidan ko'ra alhan bo'lishi mumkin deganlar. Ana shu alhan degan uddiburon, gapni aylantiruvchi, gapga usta, olib qochuvchi degani. Demak, munofiqlarda ham mana shunaqa sifat bo'ladi, deyapti Alloh. Lahnul qavl bo'ladi ularda, gapni aylantiradi. Bir soat gapiradi, masalan, uni gapini uch quyrug'ini topolmaysiz. U yoqdan olib kelib, bu yoqqa har xil qilib boshini aylantiraveradi. Ana shu lahnul qavl degani. Keyin Alloh oyat nomida aytadiki, "Vallohu ya'lamu a'malakum." Alloh amallaringni bilib turibdi. Ya'ni bilgandan keyin albatta uni Alloh chiqarib qo'yadi yuzaga. Endi insonning shu qalbidagi marazni, nifoqni, ginasini chiqarishlikni eng oson yo'li jihod haqida gapirish ekan. Xuddiki mana bir joyda agar bir ovqat to'kilib qolgan bo'lsa,
Oradan 5 dakika 10 dakika o'tgandan keyin qarasangiz, o'shan ustun pasha bosib ketgan bo'ladi. Yoki axlat to'kilib qolgan bo'lsa, yoki suvarak bosib ketgan bo'ladi. Ana shunga o'xshash jihod haqida shunday gapirganingizdan hamma pashalar, ana shu qurt qumusqalar, munofiqlar qalbida marazi borlar hammasi to'da bo'ladi. Ya'ni birdaniga ular nafrati chiqa boshlaydi, alami chiqa boshlaydi ichidan. Alloh mana shunday qilmasdan qo'ymas ekan. Albatta shu jihod oyatlarini nozil qilar ekan shu uchun va odamlarning ichidan marazini chiqarar ekan. Kimning ichida yaxshilik bo'lsa, yaxshiligi chiqadi shu orqali, maraz bo'lsa, marazi chiqadi. Mana oyatda keyingi oyatda shuning uchun ham aytadi: "Va lanabluwannakum". Albatta qasamki biz sizlarni sinovdan o'tkazamiz. Qachongacha? Hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin va nabluwa akhbarakum. Sizlardan mujohidlarni ichingizdan bilganimizga qadar va sabr qiluvchilarni bilganimizga qadar va sizlarni xabaringizni sinovdan o'tkazganimizga qadar. Albatta sizlarni sinayveramiz. Xususan musibatlar kelib qolishligi jihodda deb. Hozirroq odam tinchi buzilib qolishligi, ana shu orqali Alloh albatta insoniyatni sinovlar ekan ichidan marazini chiqaradi. Agar shunaqangi jihod orqali yoki jihodga da'vat qilingan orqali bir odamlarni boshga balo kelib qolsa, ular birdaniga sendan bo'ldi, seni deb shuncha zarar keldi deyishni boshlaydi. Qadimda munofiqlar shunaqa bo'lgan. Uhud jangida ularni aytgani qilinmadi, Madinada o'tiraylik deganda ular o'tirilmadi Madinada, tashqariga chiqilindi, zarar bo'ldi ular aytgandek. Ana shunda ular endi o'zini shunaqangi bir katta siyosatchi deb o'ylaganki, ana bizda aytganimizni qilishmadi-da, o'tirganda ana shu yerda bor o'lib ketmasdik degan. Sizlarni deb bo'ldi deb boshlaganlar. Shunda Alloh Oli Imron surasida nima deydi qarang? 154-chi oyatida. Munofiqlar haqida aytadi: "Yaqulun law kana lana min al-amri shay'un ma qutilnaha huna." Agar bizga shu ish amr topshirilganda edi, ya'ni bizni amrimizga itoat qilishganda edi, mana shuga bor o'lib ketmasdik deydi. Shuncha zarar bo'ldi deydi. Buni munofiqlar sifatida aytdi Alloh va keyin 156-chi oyatda musulmonlarga mana shunaqangi bo'lishdan ogohlantirib aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina kafaru وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا إيمان keltirganlar sizlar bunaqangi kofirlarga o'xshamanglar deydi. Nima qilib o'xshamasligimiz kerak ekan kofirlarga desa, ular shunaqa bo'ladiki, agar bir safarga chiqsa yer yuzida yoki bir g'azovatga chiqsa-da bir zarar yetib qolsa ularga, keyin ular aytadilarki, ha shu bizni oldimizda o'tirmadilar-da, o'shanda o'lmasdilar ham. O'ldirilmasdilar ham deydilar. Sizlar shunga o'xshagan kofir bo'lmanglar deydi Alloh. Demak, ana shu men aytganimni qilmading, aytganimni qilganingda shunday bo'lmasdi deb ayohandan sob chiqish yo munofiqlik sifati yo kofirlik sifati. Oxir-oqibat ikkalasi ham birlashadi shu insonning qalbida kufr borligidan. Imom Zahabiy aytadilar shuning uchun mu'min odam agar boshiga bir balo kelsa hech qachon u sendan bo'ldi, mendan bo'ldi qilmaydi. Balki biladiki o'zining gunohi sabab kelyapti, nima kelsa ham. Kimingga sababchi bo'lgan taqdirda ham. Va mu'min xursand bo'ladi, o'sha gunohi sabab jazo dunyoda kelganiga, oxiratga qolmaganligiga. Uni birovdan to'ngab, uni birovdan izlab yurmaydi sababini deganlar. Bu mana Alloh Qur'onda aytgandek, yo munofiq sifati bo'ladi, sendan bo'ldi, undan bo'ldi qilib yurish, yoki kofir sifati bo'ladi. Buni aytishimizning sababi hozir bir toifalar bor, ana shunaqa munofiqlar seni jihodingni deb qancha odam qamalib ketdi. Qancha ota-onalar qaqshab o'tiribdi, bolalari o'lib ketdi. Qancha ayollar bevo qoldi. Qancha bolalar yetim qoldi. Seni jihodingni deb qancha vatanlar vayron bo'ldi deb gapiradi. Aynan ana shu Alloh Qur'onda aytgan munofiq va kofirlarning sifatidir. Mu'min odam nimaiki musibat kelsa ham Allohni sinovi deb biladi. U bo'lish kerak. Alloh uni mu'minlarni shu orqali sinashlikka qasam ichgan deb biladi. Mana oyatda aytibdi: "Va lanabluwannakum". Qasamki La harfi qasam degan. Qasamki biz sizlarni sinaymiz dedi. Qachongacha namoz o'qiguninglarga qadami? Ajib hozir bir odamlardan Alloh qasam ichib o'tiribdi, u sinov menga emas deb o'ylaydi.
Namoz okusa bo'ldi endi, go'yoki u Allohning sinovidan o'tdi. Yoki roza tutgan yillarga qadar sinayman dedim. Yoki zakot bergan yillarga qadar sinayman dedim. Yoki hajga borganlarga qadar sizlar sinovda bo'lasizlar dedim. To'g'ri, bular ham sinov. Shularni qiladimi yo'qmi inson? Lekin g'oya qachongacha? Sinov. Sinov siz jihod darajasiga borganingizcha sinovdasiz. Hammamiz bilamiz, jannatga sirot ko'prigidan o'tmasdan kirib bo'lmaydi, to'g'rimi? Voy minkum illa variduha degan Alloh. Hamming o'tasan o'sha yerdan degan. Xot shuningdek, dunyoda jihod aqidasidan o'tmay turib inson mu'min komil bo'lmaydi hech qachon. Endi kimdir aytadi, hamma jihod qilish kerakmi deydi. Hech kim bunday degan yo'q. Shuning uchun oyatda ham qarang. Hatto sizlardan mujohidlarni bilginimizga qadar degandan keyin davomida va sabr qiluvchilarni bilginimizga qadar deydi. Nimaga shu ikki narsa bir-biriga bog'lanib kelyapti? Chunki kimdir jihod qilib sinovdan o'tadi. Kimdir esa jihod qilganlar ortidan kelayotgan zararlar sabab sabr qilib sinovdan o'tadi. Shuning uchun oyat davomida mujohidlarni sizlardan bilginimizcha degandan keyin sabr qiluvchilarni bilginimizcha deb keltiryapti. Masalan, kimdir jihod qilyapti hozir, haqiqatan qiynalib jihod qilyapti, sinovdan o'tyapti, agar niyat xolis bo'lsa. Kimdir bo'lsa jihodga da'vat qiladi. Shu uchun zarar keladi odamga, sabr qilasiz. Sinovdan o'tasiz shunda. Kimdir mujohidni ta'minlaydi puli bilan, bu oson narsa emas. Birinchidan o'zi pulni qiynalib topib, endi uni birovga berish oson emas. Ikkinchidan u birov oddiy odam bo'lganda ham maylaydi. Uni berganingizdan keyin siz dunyoga zarar keladi. Bir kunmas bir kun uni kofirlar bilib qoladi. Terroristlarni ta'minlaysan deb sizni qamab qo'yishi ham mumkin. Zarar keladi sizga undan. Yoki mol-mulkingizni musodara qilib qo'yishligi ham mumkin. Zarar keladi sizga undan. Sabr qilasiz, loj yo'q. Imtihondan o'tish kerak. Sirot ko'prigidan o'tish kerak bo'lgandek jannatga kirish uchun dunyoda ham imtihondan o'tish kerak. Ajab insonlar qiziq. Shu oyatlarda aytsangiz, ha, u sahobalarga kelgan, sahobalar zamonida Rasulullohning yonida turib jihod qilmaganlar munofiq bo'lgan deydi. Shu uchun aytilgan bu oyatlar deydi. Endi shu gapni o'zidan shu gap kiradi-ya. Rasulullohning yonida yurgan sahobalarki jihod va unga sabr qilish sinovidan o'tmay turib ularda iymoni iymon bo'lmagan ekan. Aks holda munofiq deyilgan ekan ularda ham. Hozirgi zamondagilar, senlar Allohga sahobalardan da bir karamlimisizlar? Bularsiz ham Alloh sizlarni sinovdan o'tkazib yuboraveradi. Shunchalik erkatoymisizlar Allohga sizlar? Sahobalardiki Alloh jihodsiz iymonini iymon hisoblamagan. Mana aytyapmiz, aks holda munofiq degan ular. Endi sen shunchalik erkatoymisanki Allohning oldida seni yo bu boshqa odam alohida bu. Unga unaqa jihod bilan sanab yotish shart emas deb erkalatib o'tkazib yuboradi sinovda. Bu qanaqa o'lchov bu? Yoki bu tasodifmi sinov darajasini jihodga bog'lanib keltirilayotganligi Qur'onda. Demak, ana shu jihod ko'p odamni sinovdan sindirib yuboradi degan. Imtihondan o'tolmay qoladi. Haligi ilekda ilekning ko'ziga tiqilib qoladi-ku kattaroq narsalar bo'lsa. Xas cho'plar, kurmaylar unni ilaganizda. Ana shunga o'xshash munofiqlar ham jihodga kelganda tiqilib qoladi. O'tmaydi yo'g'iga. Islomni qolgan hamma ahkomini amal qilishlik mumkin. Namoz, roza, haj bo'lsa birinchi bo'lib kirishlik mumkin, chunki sayohat unga haj. Lekin jihodga kelganda ilaydi ko'ziga xas cho'plar tiqilib qolgandek, bu ham tiqilib qoladi, o'sha yerda yo'g'iga o'tolmaydi. Ana shuni sinash uchun Alloh aytayaptiki, biz sizlarga sinovlar jo'natib yuboramiz deb jihod orqali qiyinchiliklar. Endi bu oyatga o'xshagan yana oyatlar bor Qur'onda. Bu tasodif emas degan uch narsa ana shunda. Muhammad surasining 32-chi oyatida yoki 31-chi oyatida ekan. 31-chi oyatida sinovni o'sha eng yuqori darajasi jihod ekanligini aytilgan bo'lsa, xuddi shunga o'xshash oyat qaring. Mavzu avvalda o'qidik. Oli Imron surasining 142-chi oyatini o'qing. Jannatga kirishda Alloh jihodga uni qilishga, ya'ni yoki jihod qilganlarga sabr qilishga bog'lagan. Oyatni o'qing. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Yoki sizlar shunday jannatga kirib ketamiz deb hisoblaysizlarmi? Hozir odamlardan bir gapni eshitasiz. Senga qolsa jihod qilmasa ham jannatga kirmaydi odam. Jihod qilmasa do'zaxga ketar ekanda deydi. Oyatni o'qing mana. Senga qolsa hamma jihod qilmaganlar kofir ekanda. Yoki munofiq ekanda deydi. Mana oyatni o'qing, Alloh aytayapti. Sizlar nima? Shundayligicha jannatga kirib ketaman deb o'ylaysizlarmi?
وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ دَيْدِ. Haçan halesilerden Allah cihat kıgellerini bilse ve sabır kıgellerini bilse kinkir hasiler deydi. Cihat kımagen cennet kikirmeydi mi yapmaz biz? Ya cihat kılış gerek olan ya ki cihat kılıyetkenlerde ortadan kilitken zararlarla sabır kılış gerek. Aksi halde hukumiyeti var, inkar olmayı cennet gibi olan. Sen kaydan bilesen değil mi? Allah'a ait kuyruklu etti. Cihat kıganın ortadan kilitken zarar veripsen dese bilin ki münafık bu. Ha indi doğru zararı buradı cihat kıganlarda ortadan. Taşkarada sokal koyup yürgenimiz için biz deyem cihat gidip oboradı kameydi gerek bulsa. Hicap uğrayıp yürgen ayol deyem oboradı kameydi. Muhalimutanı okutken deyem oboru cihat çıkın bu mahçısan deyip kameydi. Yani şimdi zarar kuru yapsın siz hakikaten. Münafıklar da yani şimdi başarı açıp giderdi. Onlar etlerdi ki senin cihatın indip meyde sokalam koyamaya koydu. Senin cihatın indip hicapam uğrayıp yürgenmeye kaldı ayollarımız deydi. Senin cihatın indip muhalimutanıya muhtamaya kaldık deydi. Ana shuni nima qilish kerak edi aslida u mumin bo'lsa. Imtihondan o'tmoqchi bo'lsa, mumin bo'lsa sabr qilish kerak edi. Ha shunday bo'ladi o'zi Alloh sanayapti bizni. Deb sabr qilganda edi, jihad qilmagan taqdirda ham inshaalloh o'tardi sinovdan. Yana takror aytayapman, shuning uchun ikkalasi mana Oli Imron surasining 142-oyatida ham, Muhammad surasining 31-oyatida ham bog'lanib kelyapti bir-biriga jihad yoki unga sabr. Endi bir toifa odamlar bor. Ular aytadi ki, ha biz jihodni inkor qilmaymiz, lekin bunchalik endi zarar bo'lib ketishligi u jihod emas-da u deydi. Aslida qarasangiz, sahobalar zamonidan jihod mana shunaqangi zararlarsiz bo'lmagan. Hozir jihod qilsangizda agar ayollar bevo qolayotgan bo'lsa, shumi jihod deydi. Sahobiyalar ham bevo qolgan. Jihod qilsangiz bolalar yetim qolsa, shunaqa bo'ladimi jihod deydi. Sahobalarning bolalariga ham yetim qolgan. Mana aytdik, Jobir roziyallohu anhu dadasi 9 qizi yetim qolib ketgan, o'g'li Jobir bilan 10 farzand. Ja'far roziyallohu anhu ayollari bolalari bilan yetim bevo qolib ketgan. Va qancha moliyaviy zararlar kelgan jihod ortidan. Bu albatta sinov bunaqa narsa bo'lishligi tabiiy holat. Bunga o'xshagan yana bir oyat Qur'onda. 3-chi oyat bu. Tavba surasining 16-chi oyatida Alloh aytadi: أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تُتْرَكُوا وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ Yoki sizler teşlep koyulanmızdı bu değil mi? İmtihansız. Haçan sizlerden Allah cihat kıyanlardı bilse, kim imtihanı olurken bu resimler değil. Bir taif adamlar bu arada. Bunlar, eğer bu gapti, çünkü ki korkandan ayet etken bu ise, bu gap biz onlarla karat mı yaptınız? Lekin kalbiden ayet etken bu ise, şu adamlarla karat yaptınız. Bu jihad qilganing ham deydi, jihad qilmaganing ham, men ikkalangiga ham qo'shilmayman men. Men musulmonman deydilar. Jihadni yoqlaganingga ham qo'shilmayman men, jihadni yomonlaganingga ham qo'shilmayman. Men shunchaki musulmonman, tinch qo'yman deydi. Alloh aynan shunaqa odamlar haqida aytyapti. Nima sen tinch qo'yilmaman deb o'ylaysan? Bir yoqlik bo'lmaguningcha qo'ymaydi Alloh. Ilegda ikkita bosqich bor. 3-chi bosqich yo'q. Yo ilaydi ko'zdan o'tib ketasiz pastga, yo tiqilib qolasiz ko'ziga. Shuncha narsa yo'q, to'g'rimi? Ana shunga o'xshash, jihod orqali yo o'tib ketasiz imtihondan, shu bilan jannatga ham kirib ketasiz, imtihondan ham o'tgan bo'lasiz. Yoki tiqilib qolasiz, munofiq bo'lib. Men tinch qo'y degan narsa yo'q, Alloh aytayapti, tinch qo'yilmaysan, deyapti. Am hasibtum an tutraku degani shu. Sen tinch qo'yilaman deb o'ylaysanmi, tinch qo'yilmaysan. Ha, Alloh seni jihod haqidagi aqidangni bilmaguncha. Albatta, o'zingni aqidangni o'zing aniqlab olishing shart, keyin tinch qo'yilmaysan. Mana bu oyatda yana bir toifani jihoddan maqsadni tushunmaydigan munofiqlarni basharalari ochiladi. Jihod deb xalqqa nima foyda keltirding? Faqat va faqat zarar keltirding deydi. Alloh oyatda qarang, jihodni maqsad nima deyapti? Xalqlarga foyda keltirish uchun jihod qilinadi. U imtihon u. Zarar keladimi, foyda keladimi? Biz imtihondan o'tish uchun jihod qilamiz va jihodni gapiramiz. U pul bor odamlar jihodni pul bilan ta'minlaydi. U foyda bo'ladi, zarar bo'ladi, undan qat'iy nazar. Agar ana shunaqa qilib foyda bo'lish uchun jihod qilayotgan bo'lsang, sen demak havoyi nafsing uchun jihod qilyapsan. Bu munofiqlarning sifati. Masalan, Badr jangida sahobalar karvonni urayotgan paytida, karvonni urush uchun chiqqanda, karvon qochib ketdi, keyin kofirlar bilan urushishga majbur bo'lindi.
Şunu münafıklar etken ki garra ha ula idinuhum. Ha bular da o dini gurur gibi kitkız koyuptu. Uzlarca bular. Keşke giden Mekke'den kaçıp giden bugün indi Mekke'den ucumakçı bul yaptılar. Üstten külü oturdu sahabalar, münafıklar. Badr uttu, galebe buldu, kanca ganimetler düştü. Sahabalar şu bulan azmaz boyup kaldı. Asirler düştü, pülünü aldı asirler, sahabalar fidye aldılardan. Sahabalar kınar yürüyen peyitte hicretli baş illerdeydi. Uzlarını umuyla aldılar azmaz. Şimdi münafıklar karıştı ki bu yakışlı kildi onun ortadan, cihat ortadan. Ana şu üçün kingi ceng, Badr'dan kiyin kayısı ceng, Uhud cengi. Üç üstte münafık Uhud ki çıkıyor genelde. Fayda buldu çünkü. Şimdi Uhud'dan yürek yorup kayıp geldi ahirada. Uhud kemi barbar iştirak gitmedi. Şimdi Uhud'da zarar buldu kısmen, doğru etkendik. Yitmişti sahabi öldürüldü, kança şikast gitti, sahabalarga, mal mülklerge zarar gitti. Zarar verdin deyip, ana şunu da ular çeke uçma genelde. Ayet kendik biz, Madine'de oturduk dedik. Badr'da bana fayda ki kendi çıkıyor kendi. Uhud ki. Uhud da zarar ki kendinden ki indi hani zarar buldu. Şimdi kımaslık kere gidiyor kendi. Yani. Hani şunu eti yapıyoruz. Hazır bu adamlardan şu yaptığı isteyiz eğer 20 yıldan beri cihat değilsen halklara ki ne fayda kilitirdin? Kuruk kahanma yoktu, harap kıldın indiken bu sefer birden de bilin ki bu adamın kabile nefak var. Çünkü fayda kilit için cihat kılarken o. Biz ne ki cihat kılamız, yok ki cihat ki davet kılamız. İmtihandan otuşun. Fayda bulat, zarar bulat, biz kızıyor onlar sana. Biz imtihandan otuşun. Cihat kılamız ve cihatke davet kılamız. Fayda için davet kısa, cihat rojlam turgen de cihatke davet kısa. Yok ki tamirlese. Cihat arkaya gitken de uyum tuhtat koysa cihatke davetti. Yok ki tamirleşti. Bulmadı bu fayda bulmadı bundan da. Münafıklık sıfatı buladı o zaman. Allah bizden biliş gerek. Biz o akidemiz kanaka, ana şu üçün cihat kılamız. Şimdi Allah bizden biliş gerek derken siz, bir tayfa adam çıkardı da Allah'ın özü bilmedi mi deyin? Allah senin cihatinge, senin kimliğini biliş için cihatinge bilişke muhtacı mez ki. Şunda ama Allah uzun kimliğini biladı senin kimliğini. Hemen kimliğini biladı Allah. Kızılcay bu nasıl? Ayette yukarı diyeyim, etinimdi aslında. Ha? 30. ayette ahırını okuyun. Wallahu ya'lemu amalakum deyipti de. Allah amaliylerde biladı de. Kin 31. ayette ta ki sizlerde mücahidiylerde bilginimizde kadar sizin uğramız deyip. Kurunçtan iki ayet birbirine tizkere yok şeydi. 30. ayette ahırda bilemiz deyipti de. 31. ayette bu ise bilginimizde sizlerde sinemiz deyip. Nedir yani bu? Tizkeremez mi birbirine? Bu hiç kimde birbirine tezgahlamaz. Bilemez degani Allah uzun ilmide takdir azalda uzun kimni qaraqaligini biladi. Cihat qilishdan avvalam cihat qilgandan keyin ham. Wa ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa ya'lamanna al-kazibin degandi. Sodiq kimligini ham biladi Alloh, kozib kimligini ham biladi. Lekin Alloh o'zini bilishiga ko'ra odamzodga hukm qo'ymaydi. Hech qaysi mahluqotiga ham Alloh o'zining bilishiga ko'ra hukm qo'ymaydi. Uni Alloh voqiylikka chiqaradi. Sinovlar orqalik. Voqiylik bilan Alloh hukm qo'yadi ki insonga. Ya'ni jazo beradi yoki mukofot beradi. Buni bir misoli iblis. Iblis shayton ekanligini Alloh uni yaratgan kundayoq o'zi bilgan, undan avval ham bilgan, yaratishdan avval ham. Uni kofir bo'lishligini. Lekin qachon haydadi o'zini huzuridan Alloh? O'zi bilganiga ko'ramiz? Yo'q. Qachonki iblisga sinov keldi, sajda qilish haqida, u sinovdan o'ta olmadi. Ana shundan keyin Alloh uni iblis deb o'zidan huzuridan quvdi. La'natladi. Mana shu bitta dalilki, demak, Alloh o'zining ilmiga ko'ra hukm qilmaydi. Voqiylik bilan hukm qiladi. Demak, birinchi oyatda Wallohu ya'lamu amalakum deganda, Alloh o'zining ilmini nazarda tutganda, Alloh sizlarni amalinglarni qadardan o'zi bilib qo'ygan. Keyingi oyatda toki sizlarni mujohidlarni bilginimizga qadar degani sizlerden kim mücahitliğini izhar kıyınımızda kadar degan. O kim sabırlılığını izhar kıyınımızda kadar. Vakilikte onu bilginimizde kadar degan. İbn Abbas radıyallahu anhuma şunun bir tafsirde etkiler. Hatta nara el mücahidine minkum. Sizlerden mücahit kimliğini körgünümüzde kadar degan. Ana şu bilen Allah kim kılar. Ama sabır kılıç kimliğini körüşlüğü bilen. Demek bundan bir
şüphaga cevap çıkardı. Allah özü biladi kimliğini, işin bilmesin degenlerse. Allah özü biladi. Biz işimiz bu işliğinin sebebi ise Allah çünkü bunu bildiremen sizlerken degen. Yani şu zahirliği geç, haramen, vakilliği eğlendiremen degen. Ve nebluva akhbarakum deyipti ki. Sizlerde haberiler deyemiz neyimiz? Haberiler degeni, yani içilerde neme haber var? Nifak haberi mi? İman haberi mi? Kür haberi mi? Şunu neblu sınavdan ötkizip vakilike çıkarganımızga kadar imtihan kılamız. Bir kıraatta Ayyubu Sıhtiyani kıraatları da ve Muazzinul Qari kıraatları da ve neblu ve ahyarakum bukiyen. Ahbarakum imaz. Unga ko'ra ma'no shunday bo'ladiki, sizlarni yaxshilaring kimligini sinab uni bilganimizga qadar sizlarga imtihonlar jo'natamiz degan bo'ladi. Ahyarakum qiroati bo'yicha ma'no. Bundan yana bir alohida foyda kelib chiqadi. Insonni ahyorlardanmi, ya'ni yaxshi odamlardanmi, ashrorlardanmi, yomon odamlardanmi bilinishligi jihod bilan bo'ladi. Shu qiroat bo'yicha kelib chiqyapti. Alloh jihodni ahyorlikka bog'layapti. Yoki aksini aytsangiz ham bo'ladi. Ahyorlikni jihodga bog'layapti. Demak, jihod qilgan, jihodni haq deb bilgan odamlar ahyorlardan, jihod qilmagan, jihodni noto'g'ri yo'l deb bilganlar ular ashrorlardan. Ana shu ikki toifani bir-biridan ajratmaguncha bu tegirmon ishlayveradi deydi Alloh. Ola nablvannakum savdan o'tirasizlar. Boshqa oyatda bundan ochiq tushuna aytilgan ma kana Alloh liyadaral mu'minina ala ma antum alayh hatta yamizal khabisa min at-tayyib. Alloh mu'minman degandan keyin odamlarni shunday mu'minligicha tashlab qo'ymaydi, toki ularni xabisini toyibidan ajratmaguncha degan. Ana shu oyat ham hozir mana shu tafsirni qo'llaydi. Ahyor kim, ashror kim ajratmaguncha Alloh mu'minlarni tashlab qo'ymaydi degan. Ana shu uchun jihodga buyuradi. Jihodda ba'zan mu'minlarni mag'lubdek qilib qo'yadi Alloh. Shu orqali sinovlar keladi, ana shunda ahyorlar ashrorlardan ajraladi. Ashrorlar zarar berding deydi. Ahyorlar aytadiki, sinovdan o'tyapmiz deydi. Zarar bo'lsa ham sinov bu, Allohning sinovi deydi. Biz foyda uchun jihad qilmadik o'zi deydi. Endi qiyomatda alomatiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, inna bayna yaday sa'asin khadda'a. Qiyomatdan avval aldoqchi yillar bor deganlar. Kazzoblar xoinga ishonchliga aylantiriladi. Kazzoblar sodiqqa, sodiqlar kazzobga, xoinlar omonatdorga, omonatdorlar xoinga aylantiriladi. Hamma narsa tilba teskari. Hozirgi zamonda ham shunaqa. Ahyorlar ashror bo'lib qoladi, terrorist deyiladi. Ashrorlar ahyorga aylantiriladi. Bu qiyomatning alomatlaridan. Chunki dajjal fitnasi shunaqa bo'ladi. Jannati dozax, dozaxi jannat. Alloh ummatni bu orqali o'sha dajjal fitnasiga tayyorlayapti. Shuni tafsirda yana Ibn Jawzi rahimahulloh aytadilar. Nakshifa bi iba'i man yaqbal qital va la yasbira alal jihad. Jangga unamagan va jihad qiyinchiliklariga sabr qilmaganlarni kashf qilib qo'yamiz deb tafsir qilganlar. Munofiqligini, ya'ni ularni ochib qo'yamiz deb tafsir qilganlar. Endi Alloh jihadga buyurar ekan, albatta ham men shu sinovdan o'tasan der ekan. Kimdir xayoliga shunday bir fikr kelishi mumkinki, shu darajada Alloh bir kofirlarga urush qilish uchun bizga muhtoj ekanda nima? Aks holda shunchalik jihodga safarbar qilarmidi hammani? Buni misoli, bugungi kunda mana ba'zi davlatlarda ko'rasiz, armiya majburiy. Xususan agar bir urush bo'lib qolsa, 7 yoshdan 70 yoshgacha hammani majburan uydan kelib bo'lsa ham safarbar qilib jangga olib ketadi. Davlatlar ana shunaqa qilib hammani safarbar qilib jangga olib ketar ekan o'zlarini jihodiga. Bu nimadan bo'ladi? O'sha davlatlar ana shu askarlariga muhtojligidan bo'ladi, to'g'rimi? Shuning uchun 7 yoshdan 70 yoshgacha hammani safarbar qilib olib ketadi degan. Aytmoqchimizki, islomda ham jihod haqida shuncha gapirilaverar ekan, bu masalan munofiqsan, kofirsan deb kimgadir ana shunaqa xayol kelishi mumkin. Shu darajada bu sizlarni Allohinglar, ateistlar shunaqa deydi gohida. Askarga muhtoj ekanda ha deydi. Tim me ana shu safarbar qilaveradi hammani deydi. Demak, shu darajada o'sha o'zining dushmani degan kofirlardan qo'rqa ekanda xudoiylar deydi. Sizlar jihod qilmasanglar, bu uning diniga yoki unga bir zarar berib qo'yar ekanda kofirlar.
Shuning uchun ham hamma safarbar qilyapti, jihodga deb o'ylaydi. Shu fahmni oldini olish uchun keyingi oyat davomida aytadiki Alloh 32-chi oyatda innal ladina kafaru va saddu an sabilillah va shaqqur rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda lan yadurullaha shay'an va sayuhbitu a'malahum. Albatta bu kofir bo'lganlar ham Alloh yo'lidan to'sayotganlar ham payg'ambarga qarshi chiqayotganlar ham shuncha hidoyat ayon bo'lgandan keyin ular Allohga zarracha zarar bera olmaydi ular. Va Alloh ularni hali amallarini habata qilib tashlaydi. Ya'ni jihodga safarbar qilganda Alloh hammani bu Allohga bo'lmasam zarar berib qo'yadi kofirlar degandan emas. Yoki Alloh dini yo'qolib ketib qoladi, shuning uchun jihod qilinglar degandan emas. Bu imtihon faqatgina. Lan yadurulloha shay'an, ular Allohga hech qanday zarar bera olmaydi deydi. Oyatda innal ladina kafaru kofir bo'lganlar deb unga qo'shimcha va saddu an sabilillah deb turdi. Alloh yo'lidan to'sganlar ham deydi. Ana shu uchun jihodga buyuriladi islomda. Kimdir aytadi o'zicha. Sen musulmonchiligini qilib yuraver. Kofir kofirligini qilib yuraversin. Urush shartmi deydi. Kelinglar hammamiz do'st, ahl inoq bo'lib yashaylik deydi. Dini bag'ri kenglik degan gaplar. Bu narsaga islom buyurdi aslida kofirlarni. Lakum dinukum valiyadin, mana Makka davrida. Ey kofirlar, qo'yinglar biz o'z holimizga. Dininglar sizlarga, meni dinim o'zimga dedi. Lekin kofir zot hech qachon bu narsaga chidab tura olmaydi. Islom chunki hayotda o'z-o'zidan faoliyat olib borib, odamlarni musulmon qilaveradi. Da'vat tarqaydi odamlarga. Kofir bunga chidab tura olmaydi, iloji yo'q, odamlarni Alloh dinidan to'sa boshlaydi. Ana shu uchun keyin jihodga buyurildi. Mana shu surada shuning uchun ham jihod surasida urush surasida shu gap 3 marta takror kelgan. Ya'ni kofir bo'lgan va Allohning yo'lidan to'sgan degan gap. Bu bog'liqligini ko'ryapsizmi mana qarang. Nima uchun urush surasida kofir bo'lgan va Allohning yo'lidan to'sgan degan gap 3 marta takrorlanyapti? Birinchisi suraning boshida keldi, birinchi oyatida Alladina kafaru va saddu an sabilillah. Kofir bo'lgan va Allohning yo'lidan to'sgan. İkincisi mana hozir o'qiyotgan oyatimiz. 32-chi oyatda keldi. Kofir bo'lgan va Allohning yo'lidan to'sgan deb. Uchinchisi 34-chi oyatda keladi. Innal ladina kafaru va saddu an sabilillah deydim deb. Kofir bo'lgan va Allohning yo'lidan to'sgan deydi. Yana takrorlayapmiz savolni. Urush surasida nima uchun 3 marta shu narsaga, shu nuqtaga urg'u berilyapti? Kofir bo'lgan va Allohning yo'lidan to'sgan deganda. Ana shu urushni hikmatini tushuntirilyapti. Nima uchun islom urush qiladi kofirlarga? Shunchaki kofirlik uchunmi? Yo'q. Chunki kofir zoti borki, kofir bo'lib tinchgina o'tirmaydi. Albatta kofir bo'lgandan keyin alamidan boshqalarni ham kofir qilmoqchi bo'ladi. Bunga katta bitta dalil iblis. O'zi kofir bo'lib tinchgina o'tirdimi? Yo'q. Qasam ichdi, seni yo'lingdan to'saman odamlar dedi. Ana o'sha kundan boshlangan kofir zoti borki, o'sha bobosi iblisga ergashadi, o'zigini kofir bo'lmasdan hammani kofir qilaman deydi. Endi buni to'xtatib qolish kerakmi? O'ziga o'xshab hammani do'zaxga olib ketmasligi uchun ana shu uchun islom keyin urush qilishga buyurgan odamlar. Shu hikmatni deyapmiz, urush surasida kofir bo'lgan va Alloh yo'lidan to'sgan degan gap 3 marta takrorlanishligi bu urushning hikmati degandir. Keyin yana davomida aytibdiki, va shaqqur rasul, payg'ambarga mashaqqat qilgan ular. Ya'ni qarshi chiqib azor bergan payg'ambarga. Ana shu uchun urush qilinadi. Hozir davlatlar siyosatida bitta qonun bor, qarang. Agar bugungi kunda masalan Rossiya Yevropadagi bir davlatning elchisini o'zining yurtidan haydab yuborsa, bu hurmatsizlik hisoblanadi o'sha Yevropadagi yoki Amerikadagi bir davlatga. Keyin ular ham o'z navbatida birdan o'sha Rossiyaning elchixonasini haydab yuboradi o'z yurtidan. Chunki elchini haydab yuborish bu davlatni yuziga oyoq qo'yish degani. U elchi oddiy odam aslida, lekin davlatni yuzi. Agar unga sukut qilib o'tirsa bu xorlik bu. U haydab yuraversa, bu indamay o'tiraversa elchiga. Ana shu uchun ham demoqchimiz, Alloh taolo ham elchilarini haydagan, elchilariga mashaqqat qilgan, qarshi chiqqan odamlarni qo'yib qo'ymaydi o'z holiga.
Ular Allohning elchilariga urush ochdimi? Alloh ham ularga urush ochadi. Safarbar qiladi bandalarini. Shuning uchun mana shu nuqtaga urug'i berilyapti. Va shaqqur rasul deb. Elchiga, rasulga mashaqqat tug'dirgani uchun ana shu uchun jihad qilindi. Bu Alloh zarar ko'rayotgandan emas. Yoki Alloh dini zarar ko'rayotgandan emas. Ular odamlarni Alloh dinidan to'sayotgandan va elchini behurmat qilgandan deyapti. Unga mashaqqat tug'dirib. Ana shu uchun urush ochildi. Ko'p davlatlar siyratida, tarixda mana qarasangiz, urushib ketganligining sababi ana shu elchilarni urushib ketishgan bo'ladi. Elchini o'ldirgan yoki uni haydab yuborgan uchun o'zida urushib ketgan bo'ladi. Alloh dinida mana shunaqa deyapti buni. Elchiga urush ochgani uchun deyapti. Shuncha hidoyat unga bayon bo'lgandan keyin ham elchiga urush ochgandan keyin ana ularga urush ochilinadi, lekin bular Allohga zarar bergandan emas. La yadurulloh shay. Va sayuhbitu a'malahum va Alloh hali ularni amallarini habata qilib tashlaydi. Bu ikki xil tafsir qilingan amallarini habata qilib tashlashligi. Birinchi tafsir Alloh ularni dinga qarshi faoliyatlarini pushga chiqarib tashlaydi. Ana shu amalini habata qilib tashlash degani. Va buni sin harfi bilan kelganini qarang oyatda. Sa yuhbitu. Sin harfi hali kelajakda degan. Bu dalilki bu oyat faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamoniga tegishli emas. Qiyomatga qadar keladiganlarni ham dinga zarar berib Allohga urush ochgan, rasuliga urush ochganlarni Alloh hamma rejalarini, ularni faoliyatlarini puchga chiqarib tashlaydi. Habata qilib tashlaydi degani hali ana shu kelajakda qiyomatga qadar ularni rejalarini Alloh puchga chiqarib tashlaveradi. Ya'ni dinga kurashaman deb dinga rivoj berib qo'yadi. Bunga katta bir misol Firavn dedik. Musa alayhisalom chiqmasin deb hamma bolalarni o'ldirdi. O'zini taxtini yiqitadigan Musa alayhisalom o'zi uyida katta qildi, yedirib ichirib. Ana shu Alloh ularni rejalarini pushga chiqarib tashlashligi degani. G'ulom qissasida o'tdik. Bir sehrgar podshoh yonida podshohga bir g'ulom talab qildi podshohdan bir yigit olib kelin menga. Unga sehrgarlikni o'rgatib ketay. Mendan keyin qolib shu davlatni boshqarsin seni yoningda dedi. Alloh ularni bu rejalarini pushga chiqarib tashladi. Habata qilib tashladi. O'sha yetishtirgan sehrgar yigitni o'zi ularni boshiga ketdi. Va sayuhbitu a'malahum degan ana shu. Alloh ularni amalini habata qilib tashlaydi. O'zimizni tarixni qarang. Dinga 30 yil kurashib o'tib ketgan hukumat nima qildi? Alloh amallarini habata qilib tashladi ularni. Amallarini habata qilish degani ya'ni 30 yillik kurashdan keyin dini qolib ketdimi? La yazurulloh shay'an. Allohga ham uning diniga ham hech narsa zarar berish olmadi. Alloh ularni kurashlarini pushga chiqarib tashladi. Aksincha alhamdulillah hozir qarasangiz Osiyo millatlari ichida eng dindorlikka haris xalq bizni xalqimiz. Da'vatga ham haris, jihodga ham haris, iymonga kirishga ham haris, Qur'on o'qishga, ilm olishga. Ana shunday Alloh ularni rejalarini, faoliyatlarini habata qilib tashlaveradi. Shuning uchun ham doim aytamiz, otang qilolmagan ishni qilaman dema. Otang o'lib ketdi 30 yil dinga kurashib, hech zarar bera olmadi. Endi lekin bular ko'zini ochmaydi, men boshqacha qilaman deydi. Agar kim ishonmasa yana urun ko'rsin. Alloh oyatda aytib qo'yibdi, sayuhbitu amalahum. Yana Alloh ularni amallarini chippakka chiqarib tashlaveradi shunday. Bu dinning xususiyati shunaqa ekanki, odamlar o'ylamagan tomondan kelar ekan. U dindorlar. Hukumatlar dinni yo'qotish uchun dindor tabaqa bilan kurashadi. Lekin Alloh bu dinni sirini shunday qilib qo'yganki, uni qayerdan chiqishligini hech kim bilmaydi. Ana shu uchun islomlik hech qachon yengib bo'lmaydi. Misol uchun aytamiz. Bir insonni yoshligidan psixologiyasidan katta bo'lsa kim bo'lishligini bilish mumkin. Masalan, yosh boladan so'raysiz. Katta bo'lsang kim bo'lasan desangiz, qachon bo'lsalariga gitara ko'tarib yurgan, qachon bo'lsa bir dutor ko'tarib yurgan bo'lsa, qarab aytasiz, katta bo'lsa bu ashulachi bo'ladi deysiz. Kimdir yoki bir temir tezaklarni ko'tarib yurgan bo'lsa, katta bo'lsa temirchi bo'ladi deysiz. Lekin musulmon odamni, endi katta bo'lsa haliga xizmat, islomga xizmat qiladigan odamni buni hamma vaqt yoshligidan turib aniqlab bo'lmaydi. Bir odamga qarab yoshligidan katta bo'lsa mana odam islomga yaxshi xizmat qiladigan odam bo'ladi deyolmaysiz hech qachon.
Çünkü hayotga qarang. Yoshligida shunaqa bo'ladi deb o'ylagan odamlaringiz bir guruh bo'lmagan katta bo'lib, yoshligida bir guruh bo'lmaydi bu degan odamlaringiz katta bo'lib islomga xizmat qilgan odam bo'lib ketgan bo'ladi. Ana shu islom dinini rivojini siri, buni Allohdan o'zga hech kimsa bilmaydi. Ana shu Allohning so'zining ma'nosi va ma ya'lamu junuda robbika illa hu. O Rabbingning lashkarlarini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Binobarin hech kim unga kurash olmaydi. Yoshligidan ashulachi bo'lib yurgan odam da'vatchi bo'lib ketadi. Yoshligidan artist bo'lib yurgan odam da'vatchi bo'lib ketadi. Yoshligidan bezor bo'lib yurgan odam da'vatchi bo'lib ketadi qarasangiz. Ana shu uchun Alloh kofirlarga aytib qo'yganki, atahumullohu min haythu lam yahtasibu. Alloh ular o'ylamagan tarafidan keladi ularga degan. Va qazafa fi qulubihimur rob. Ana shuna qilib ularni qalbiga qo'rquv tashlaydi. Natijada yuhribuna buyutahum bi aydihim va aydil mu'minin. O'zlari qurgan uylarini o'zlarini qo'llari bilan buzadilar va mu'minlarni qo'llari bilan buzadilar. Bu narsadan aql egalari ibrat olishligi kerak. Fa'tabiru ya ulil absor deydi shular. Ey aql egalari, bu narsadan ibrat olinglar. Ular kurashaveradi, kurashaveradi, oxiri o'zini quli bilan eshitib chiqaradi. Uni o'sha qasrini buzadigan odamlardan. Alloh oyatda aytgan innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Anfal surasida. Bu kofir bo'lganlar ko'p pullar sarflaydilar hali. Alloh yo'lidan to'saman odamlardan. Hali ko'p pullar sarflaydilar yana. So'ngra bu ularga hasrat bo'ladi xolos, so'ngra mag'lub bo'ladilar va kofir bo'lganlar jahannamga to'dalanadilar. Axborotga qancha mablag' sarflaydi? Odamlarni Alloh dindan to'sish uchun haqni botil qilib ko'rsatib, botilni haqqi qilib ko'rsatib, qancha odamlarga oylik to'laydi shu uchun, jurnalistlarga, muxbirlarga, aktyorlarga, filmlar ishlab. Va gazeta jurnaliga qancha pul sarflaydi? Dinni yomon ko'rsataman deb. Va mullalarga qancha pul sarflaydi? Masjid madrasa ochib, shuncha ta'minlab o'zlaricha shu haqni botil qilib ko'rsatadigan masjidlar, madrasalar ochadi. Masjid zirollar. Armiyaga qancha pul sarflaydi? Allohning yo'lida to'saman deb. Hal ko'p sarflaysan degan Alloh. Fasayun fiquna. So'ngra senga hasrat bo'ladi. Ya'ni bekor qilib shuncha narsani deydi. Mana hozir hisob kitoblarni o'rganing. Amerika Afg'onistonga kirgandan keyin necha trillion dollar sarflab oldi? Nima qildi? Oxiri chiqib ketyapti. SSR kirganda Afg'onistonga necha ming minglagan million dollarlar sarflab olgan. Nima qildi? Yo'qolib ketdim Afg'oniston xalqidan deydi. Hech narsa bo'lmaydi. Yana o'sha ahvol eski hammom eski tos chiqib ketdi. Bu Allohning ana shu ilohiy qonuni lan yadurulloh shay. Alloh hech narsa zarar bermaydi. Alloh ko'z shunday ham zarar bermaydi. Maqsad bu yerda Alloh diniga ham zarar bermaydi. Va sayuhbitu amalahum ana shunaqa yangi ularni qilayotgan reja amallarini Alloh chippaga chiqarib tashlaydi. Ana shu habata degan. Lekin bular ko'rmaydi ekan, tushunmaydi ekan, men boshqacha qilaman deb o'ylaydi. Bularga ayting, otang qila olmagan ishni sen ham qila olmaysan. Xullas bu birinchi tafsir edik. Alloh ularning amallarini habata qilib tashlaydi degan. Ikkinchi tafsir haqiqiy ularni bir solih amalga o'xshagan amallarini ham Alloh habata qilib tashlaydi. Savol tug'iladi, ularning o'zi bir solih amali bo'ladimi? Ko'rinishidan solih bo'lgan amallar bo'ladi. Masalan, yetim yesirni boshini silaydi, beva bechoraga qaraydi va odamlarga yaxshilik qiladi. Shunga o'xshagan narsalari bo'ladi kofirlarda. Xususan mana shu oyat tafsirida aytilgan. Bu Badr jangidan keyin tushgan oyatlardan. Badr jangida kofirlarning karvoni qutulib qolsa ham Abu Jahllar Badrga keldida tuya so'rib, tuya so'yib kambag'al bechoralarga bir raqqosalar olib kelib, qo'shiqlar aytdirib bayram qilib berdi Badrda. Bundan maqsadi shu ediki Abu Jahlni odamlar ko'rib qo'ysin. Muhammad ashoblari bilan nima ish qilyapti sallallohu alayhi vasallam? Va biz bo'lsa ashoblarimiz bilan nima ish qilyapmiz? Kim odamlarga xizmat qilyapti ko'rsin odamlar degan narsani maqsad qilgan. Ya'ni uning maqsadi yanada tushunarli qaysak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Badrga nima uchun chiqdilar? Karvonni urush uchun chiqdilar sahobalar bilan.
Kin urushga aylanib ketdi. Xo'p, shuda endi qarang. Abu Jahl nimaga kelyapti Badrga? Odamlarga haq berish uchun kelyapti. Tuyalar so'yib, to'y-tantana qilish uchun. Abu Jahl odamlarga aytganki, Muhammad ashoblari bilan qaroqchilik qilib, bezorlik qilib yuribdi. Karvonlar talon-taroj qilib. Bizni ko'ryapsizlarmi? Odamlarga xayr ehson uchun kelyapmiz Badrga degan. Muhammad talon-taroj uchun kelsa Badrga, qaroqchilik uchun. Sallallohu alayhi vasallam. Biz bo'lsa odamlarga mana xayr ehson qilish uchun kelyapmiz Badrga degan. Ana bilinglar endi kim haq ekan. Ana bilinglar endi kim insofli ekan degan. Fitnasini ko'ryapsizmi bu Abu Jahlni? Ana shuni Alloh aytgan deyilganga va sayuhbitu amalahum bunaqangi xayr ehson amalingni Alloh habat qilib tashlaydi hali. Hech vaqon topmaysan qiyomatda. Buni juda ham yaxshi tushunib olishimiz kerak. Hozir ham ko'pchilik ana shu fitnadan o'ta olmay ilakka tiqilib qolyapti. Siz jihodga da'vat qilasiz yoki jihod qilasiz. Shuning ortidan zarar kelyapti yuqorida aytganimizdek, qancha ayollar yetim qolyapti, bolalar yetim qolyapti, ayollar beva. Qancha och-nahor odamlar. Endi buni muqobilda kofirlar boryapti-da, munofiqlar o'sha mujohidlarni ayollarini, yetimlarini borib boshini silab olib kelyapti. Ularni och qornini to'yg'izyapti. Kiyintiryapti, hech kim buni inkor qilmaydi. Hamma ko'rib turibdi mana. Keyin chiqib aytishyapti, mana sen nima qilyapsan, biz nima qilyapmiz? Sen bolalarni yetim qilyapsan, jihod qilaman deb. Ayollarni beva qilyapsan, och-nahor qilyapsan. Biz ko'ryapsanmi nima qilyapmiz? Seni kasingdan shuncha qiynalganlarga boshini silab ularni boshini berib yuribmiz deyapti. Ayni ana shu islom tarixida o'tgan narsa ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa ayb bilan ayblagan Abu Jahl, sen qaroqchilik qilib yuribsan, biz esa odamlarga haq berib yuribmiz degan. Munofiqlar ana shunda bu ilakka tiqilib qolgan. Ana haqiqatdan ham shunaqa. Bu qaroqchilik qilib yuribdi. Abu Jahl bo'lsa bu yerda Quraysh bilan kelib mana haq berib yuribdi Badrda degan. Hozir ham xuddi shunday deyapti munofiqlar. Bunaqa qilayotgan podshohlar Rasulullohga tenglashtirilyapti. Makkada hamma kofirlarni af qilib yuborgan Rasulullohga tenglashtirilyapti. Jihodga da'vat qilayotganlar bo'lsa zarar ko'rinadigan chiqarilyapti. Bu mana shu munofiqlarni istilohida shunday bo'lar ekan. Bu bunaqangi qilib yurgan ishlarini Alloh aytibdiki, jihodni yomon ko'rish bilan habata qilib tashlaydi Alloh. Bizda vazifa faqatgina bir ibodat qilib qolish, amal qilib qolish emas. Uni saqlab qolish ham bor. Uni shar'iy mezon bilan qilish kerak va keyin uni asrab qolish kerak. Aks holda Alloh bunaqa amallarni habata qilib tashlaydi deyapti. Endi kimdir aytishi mumkin-da, bu oyatlar kofirlar haqida kelyapti, Abu Jahl haqida. Nimaga sizlar hozir uni musulmonman degan odamlarga tushiryapsizlar deb. Aslida bu chuvurishlikni biz 100 martalab aytdik tafsir darslarida. U ajratilmaydi, Allohning hukmi bir xil hammaga. Lekin mayli, shu oyatni davomiga ham qarang. Xos dalil bu. 32-chi oyatdan keyin 33-chi oyatda Alloh bu amallarni habata qilib qo'yish faqatgina kofirlargagina tegishli emasligini aytadi. Ya ayyuhallazina amanu atiyulloha va atiyur rasul va la tubtilu amalakum. Ey iymon keltirganlar, sizlar ham endi Allohga itoat qilinglar va rasuliga itoat qilinglar, amalinglarni sizlar ham endi botil qilib qo'ymanglar ana kofirlarga o'xshab. Ko'rasizmi mana qarang. Demak, amalini habata qilib qo'yish o'sha yetimni boshini silagani nimi? Qornini to'yg'izgani nimi? U faqat kofirlarga tegishli emas ekan u. Ey iymon keltirganlar deb gap boshlayapti Alloh. Sizlar ham mana shunaqa Allohga itoat qilinglar, rasuliga itoat qilinglar, amalingizni habata qilib qo'ymanglar deyapti. Xususan jihod oyatlari haqida kelyapti bu. Nima degani? Ey iymon keltirganlar, sizlar ham kofirlarga o'xshab endi jihodni yomon ko'rib, keyin amalingizni habata qilib qo'yma degani. Keyin o'zi amaling amal bo'lishini istasang, avvalambor Allohga itoat qil. Va rasuliga itoat qil. Aks holda Allohga va rasuliga itoatsiz qilingan amallaring bekor. Namoz o'qimasdan turib betining boshini silaganing bekor. Bevaning boshini silaganing bekor. Alloh unaqa amallarni botil qilib tashlaydi. Allohga va rasuliga itoat qilmasin. Allohga itoat qilinglar va rasuliga itoat qilinglar. Nega Alloh shunda rasuliga itoat qilinglar deganda ham alohida itoat degan gapni ta'kidlab keltirgan. Masalan aytsa bo'ladiki, atiyulloha va rasul. Bunday demayapti-da, atiyulloha va atiyur rasul. Allohga itoat qil va rasulga itoat qil. Ana shu dalilki
Sünnet Kur'an'dek müstakil delil. Kur'aniler degen bir tayfa var hazır günde. Sünnet tamimiz dedi. Hani şunlar ki Kur'an'dan delil. Eğer fakat biz Kur'an'a gene itaat kılıştığımız gereği bugün de Ati Allah ve Resul dedi. Resul'e itaat kılıştığı Kur'an'a itaat kılıştığı gibi bağlı koyardı. Şimdi hani Kur'an'a delil bulardı. Çünkü o şekilde ayetlerden var doğru Kur'an'da. Lekin o şey ayetler diye bana ayet çarxlaydı. Resul'e itaat Allah'a da uzun itaat iken ki müstakil uzun sünnet delil iken ki şunun için Allah Allah'a da itaat degen gapni keltirdi. Ati Allah'a ve ati ur-Rasul degen söz keltirildi. Agar Rasulullohga sünnetlerine ergashish müstakil delil bo'lmaganda ulul amrlar boshliqlarga itoat qilish oyatida aytilganidek alohida itoat degan kalima keltirilmasdi. Mana qarang. Ya ayyuhallazina amanu atiullaha va atiur rasula va ulil amri minkum deydi. Ey iymon keltirganlar, Allohga itoat qilinglar va rasuliga itoat qilinglar deydi-da alohida. Va ulul amrga ham qo'yadi. Boshliqlarga ham qo'yadi. Ana shundan bilamizki, boshliqlarga itoat mana bu Allohga itoat bo'lganidek, Rasuliga itoat bo'lganidek mustaqil itoat emas. Mustaqil itoat faqatgina kimga? Allohga va Rasuliga. Boshliqlarga itoat deysizmi? Ota-onaga itoat deysizmi? Ustozga itoat deysizmi? Hammasi bular Alloh va Rasuliga itoat zimnida bo'ladi. Alohida itoat emas. Ana shu narsani hozir odamlarga tushuntirishimiz kerak. Ko'p mana shundan noma'qul ishlar kelib chiqyapti. Shu Qur'onda ham aytib qo'ygan. Ota rozi, Xudo rozi deb o'ladi odamlar. Nima ekan endi desangiz, o'qiyotgan namozing ham bir pul ekan otang norozi bo'lsa. Otang rozi bo'lsa namoz o'qishing kerak ekan. Ayollarga aytadi. O'layotgan hijobingga otang rozi bo'lish kerak ekan, onang rozi bo'lish kerak ekan. Aks holda bir pul deydi. Shu odamlarga mana shuni tushuntiring deyapmiz. Unday emas. Ularni itoati Alloh va Rasulining itoatini zimnida. Boshliqlarning itoati ham xuddi shunday. Alloh va Rasulining itoatini zimnida, zimnida degani o'shanga qarshi bo'lmagan holatda. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ham diniy buyruqlardan boshqa o'rinlarda itoat qilish farz bo'lmagan sahobalarga. Bu ajib eshitilishligi mumkin kimgadir, lekin mana dalilni qarang. Hammamiz bilamiz, bir qissa bor. Oysha onamiz Barira degan bir cho'rini ozod qilganlar. Keyin ma'lumki cho'ri ozod bo'lgach eri bilan yashash yashamaslik ixtiyor beriladi. Bariraga ham xuddi shu ixtiyor berilganda eri Mug'isni tanlamadi. Yashamayman bu odam bilan degan. Ammo Mug'is uni juda qattiq yaxshi ko'rardi. Yig'lab orqasidan uni yalinib yurardi, yashamayman bilan. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rahmlari keldilarda o'rtaga tushdilar shunda. Ey Barira, shu ering Mug'isga qaytsang bo'lardi, yig'lab yuribdi deganlar. Shunda Barira radhiyallohu anhu aytgan: "Ya Rasululloh, atamuruni menga buyruq qilyapsizmi? Bu shar'iy buyruqmi bu?" deganlar. Shunda itoat qilaman deganlar. Rozi bo'lmasalar ham o'zlari keyin qaytadilar Rasulullohning buyruqlari uchun. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki: "La bal innama ashfa. Balki men faqatgina bir o'rtakashlik qilyapman, xolos, senga buyruq qilganim yo'q" deganlar. "Men shunchaki tarafidan olyapman Mug'is" deganlar. Shunda "La hajati li fihi. Men hojatim yo'q Mug'isga ya Rasululloh" deb qaytmaganlar. Ko'ryapsizmi, qarang. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shaxsiy fikrlarida, shar'iy bo'lmagan shaxsiy fikrlarida sahobalar u kishiga uzr degan. Endi hozir aytamiz, ota-onalar kim? Ajablanasiz. "Men rozi emasmanmi? Namozing ham bekor" deydi. "Sen qanaqa odamsan sen?" Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rozi bo'lmasalar ham "Men qaytmayman" deyapman. Bariga qarang, shaxsiy fikrlarida. Sen kimsan o'zingning shaxsiy fikringa majburlay olasan odamni? Bo'lmasa Alloh ham norozi bo'ladi. U rozi bo'lmasa, o'ragan hijobiga Alloh ham norozi bo'lar ekan. U rozi bo'lmasa, olayotgan ilmiga Alloh ham norozi bo'lar ekan. U rozi bo'lmasa, qilgan hijratiga Alloh ham norozi bo'lar ekan. U rozi bo'lmasa, qilgan hijratiga, jihodiga Alloh ham norozi bo'lar ekan. Qayerdan chiqdi bunaqangi mustabidlik? Shaxsiy fikri uchun Alloh uni xizmat qilar ekan, qubol qilayotgan. Rasulullohga ham unaqa bo'lmagan shaxsiy fikrlarida mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sahobalar ham uzr degan ba'zan. Shar'iy fikrdagina u kishiga itoat qilingan. Hech Rasululloh buni ayb demaganlar. "Menga itoat qilishlikni Alloh buyurgan itoat qilasan shart" demaganlar. Bo'lmasam Alloh sendan norozi demaganlar Bariraga qarab.
Hasreten şu türmüş meselelerdi. Hazır her iki günde bir saval kayıt gibi uğradı aşınakı. O da mecburlep mümkün bir vardı. Ona mecburlep falan çünkü ülendirip koydu. Nikah nikah bu mıydı? Narazı bulup kılın kendi. Resulullah mı yıkıma gelir? Ota ona kim aceblenez? Onun üstü ki Resulullah bir de şer'i başlıklı ilerden faydalanseler bulardı. Peygamber ilerden. Siyasi başlıklı ilerden faydalanseler bulardı. Resulullah ümmetli bir de başlıklı siyasi cihattan. Hükümet cihattan. Ve Resulullah Berire'ye uzu Mavla hesaplanırdı. Mavla degeni haca, onu azat kıyırlar, çoruluyla. Uşa cihattan onge büyülük kısalar bulardı. Resulullah'ın kızları da gebe Berire. Lekin şunlar da brantasından faydalanma geldiler. Berire'nin mecburla bir iringi kaytasından geldiler. Çünkü ki maslahat verip ben de geldiler. Ben narazım ben, Hudayım narazı da olma geldiler. Yani şunlar sen adamlar ki çüntürüş gerek. Bunlar da hemmesinin kaydan aldık bu faydanı. Ben şu ayetten Atiullaha ve Atiur Rasulü dediğim ayetten. Allah'a itaat kılıyorlar ve Resulü'ye itaat kılıyorlar. Ve ameliyeler de batıl koymuyorlar diyor Allah. Hususen ne de itaat kılış gerek? Cihat meselesi de mi itaat kılış gerek? Aksi halde adam amelini habata koyuyorlar. Şimdi ameliyeler de habata koymuyorlar diyor. Kimge etkilerini yapıyorduk? Mumullerge etkilerini. Bana şu delil ki adam ihlas bilen amel kıyan takdir diyen bu bol dediğine demez bu. Bunu şimdi asrap kalış bu arayken. Hemeniz bilemiz. Yakşılıklar, yamanlıklar da uçuradık, doğru mu? Kutu şimdi aksiyem var. Yamanlıklar hem yakşılıklar da uçur varışlık mümkün. Bazen bunun sebebi uşa kıyken yakşılıklarınızı uzdaki nüksan bulan. Mesela şartları bilen kıma gelsin sizin. Riyakarlık bilen kılınken amel. Allah ayette etken dedik. Ya eyyühellezine amnu. La tubtilu sadakatikum bil manni vel azah. Ey mukilterler sadaqaylarni minnat, azor bilan botil qilib tashlamanglar degan. Demak, mana shunga o'xshagan narsalar bilan odam qilayotgan amalni botil qilib qo'yadi. O'zi amalda o'zidagi nuqson. Ba'zan esa odam amaldan tashqaridagi bir ishi bilan amalni to'g'ri qilgan taqdirda ham habata qilib qo'yishi mumkin. Masalan, kim polbinga borsa 40 kunlik ibodat qabul bo'lmaydi deyilgan. Ibodatini qoyilmaqom qilib qilgan taqdirda Hatmi Kur'anlar bile namaz okuyken takdir diyeyim. Böyle yapsın mı? Demek ki amelden taşkara bir günahız bilinen amel habata bu geçtiği mümkün. Hasan Basri Rahimullah şunun için bunu tafsirde etkiler. La tubtilu amelekum diyende yani bil kebair vel maasi kebire günahlarda kılıp masiyetlerde kılıp kin amelilerde habata koymuyorlar. Teşik kapke amel kılıç değil nedir? Amel kılı olaydı adam. Sahih kılıp kıladı amel kıyandı. Lekin onun artıda ondan katta günahlar diyen kıladı da amellerden birin kitin yuvar uğradı. Muflis hadisine etkenmiz. Kıyamet günü de en hanavayran bugün adam kim bilesler mi diyorlar? Şimdi adam ki hanavayran bugün adam tağdik hasanatlar bilen kiladı. Onu sukken, onu urgen, onu kanını tukken, onu malını yigen, hem meskilerde de onun amellerini alıp gitmedi ki o kası kalan uzakka atırlar diyenler. Yani şu amelleri habet alıp gitmişlik gibi yani. Sahabelerden Zeyd ibn Arkam radiyallahu anhu bir gün haber edip geldi Ayşe anamız ki şu sahabi bir savda kılıp dikerler. Bu savdaları da riba araylaşken bugün. O diken de bu riba indi. O diken de İngiltere etkili yaptınız. Uyum açıkmaz riba, şüphalik riba bugün. Açık riba mesela. Şunda Ayşe anamız etkiler. Zeyd ki haber bir koyuyorlar Zeyd ibn Arkam'a. Eğer tavba kımasa şu işinden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen kıyken cihatlarını habata kıttı diyenler. Zeyd ibn Arkam radıyallahu anhu uzlar etkiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 19'da cihat kıyken, gazat kıyken bulsalar. O şey gazatlarda 17 tasında ben iştirak etken ben diyenler Zeyd ibn Arkam. Şimdi Ayşe anamız eti yaptılar ki, ana şu 17'de cihatını habata kıvarıp Zeyd ibn Arkam bitti ribas bilen diye. Eğer tavuğa kımasın. Bu bilen, biz şimdi Zeyd ibn Arkam'ı sahabeliğe habata kıvarıp gildi demeyemiz. Ayşe anamız bunu katlı ogohlantırış maksadı da etkiler Zeyd ibn Arkam'ı. Lekin bunu çüntür yapmış ki, adam amel kıldım diyen buldum asıken. Hatta cihat kıyken bu seyim. Eğer Allah Resulü'ye itaatsizlik ise, habata kıvarırken, hamasın. Mana mana shundan ogohlantirilyapti. Bir odamlar bor hozir.
munofiq bo'lib qolgan, jihodni yomon ko'rib, unga jihod haqida, islomga xizmat qilish haqida gapirsangiz, sizga istehzo tarzida aytadi, sen amal qilib yurgan, sen hali nonni nanni deb yurgan paytingda men amal qilib yurganman deydi. Menga gapirma, aql o'rgatma deydi. Sen unda nonni nanni deb yuruvding biz amal qilgan, islomga xizmat qilgan paytimizda deydi. Haqiqatan shunday bo'lishi ham mumkin ekan. Lekin bitta islomdagi ahkomni yomon ko'rsang, jihodni, hijratni, Alloh xafata qilib tashlar ekan. Mana shu aytilinyapti. Itoat qil sen oxirgacha Allohga va Rasuliga amalingni botil qilib tashlama deydi. Abul Oliya radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi Imom Ahmadda. U kishi aytadilar. Sahobalar o'ylashar ekanki, avval inson la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb islomga kirgandan keyin endi uni amali xafata bo'lib ketmaydi, kofir bo'lmasa bo'ldi. Xuddiki aksincha ham, masalan, inson musulmon bo'lmasa qancha savob qilsa ham foyda bermaydi-ku, to'g'rimi? Musulmon bo'lmagandan keyin. Xuddi shunday aksi ham deb o'ylashgan sahobalar. Inson musulmon bo'lgandan keyin gunoh qilgani bilan lekin amallari xafata bo'lib ketmaydi deb o'ylar ekan. To kofir bo'lmasa. Shunda mana shu oyat tushgan deydi. Unday emas. Inson kofir bo'lishligigina amalni xafata qiladi emas. To'g'ri, u eng katta xafata qiluvchi narsa. Lekin kofir bo'lmay turib boshqa bir amallar bilan ham odam amali xafata bo'lib ketishligi mumkin degan mana shu oyat tushgan iymon keltirganlarga xitob qilinyapti, amalingni xafata qilib qo'yma. Bu bir tafsir oyat. Yana bir tafsir bor oyat. Amalingni xafata qilib qo'yma deganda boshlagan amalingni chala qilib tashlab ketib botil qilib qo'yma. Ya'ni bir ibodatga kirishdingiz masalan. Oxiriga yetkazing endi shuni. O'rganish kerak ekan. Hamma narsada shoxdan shoxga sakrab chala chulpa qilib ketaverma degan. Amalingni botil qil. Shuning uchun ham Alloh bizga masalan haj oyatida atimul hajja wal umrata lillah. Haj bilan umraga kirdingmi? Oxirgacha tamomiy qiling shuni deydi. Yarmidan tashlab ketma. Agar buzib qo'ysa boshqatadan qilishligi farz. Boshqa amallarda ham, mana shu uchun masalan namoz o'qiganda odam namozini buzishligi harom. Farz namoz bo'lsa harom. Roza tutganingizda mana. Rozangizni buzishingiz harom. Agar buzib qo'ysangiz, boshqatadan qilib berishingiz shart. Tasavvur qiling, 4 rakatlik namozni 3 rakatini o'qidingiz. 4-chi rakatda attahiyotida buzdingiz namozingizni ataydan. Harom katta gunoh qilgan bo'lasiz, amalingizni botil qilsiz, boshqatadan qilishingiz kerak. Roza tutdingiz. Quyosh botishligiga 5 daqiqa qolganda osh yordingiz qasdan. Chidolmaydi. Harom qilgan ishingiz, boshqatadan tutib berishingiz kerak, botil qildingiz amalingizni. Boshqa narsalarda ham endi farzlarda tushunarlik bu. Xo'p, nafil narsalardachi buzsa bo'ladimi yo'qmi? Nafil ro'zani buzib yorsa yoki nafil namoz buzib yorsa, bunda agar ixtiyor bir zaruratsiz bo'lsa, ehtiyojsiz bunda makruh. Masalan, o'zidan o'zi odam yoqmay qoldi, ro'zasini buzib yordi. Nafil ro'zasi makruh bu ish. Yoki o'tirgan joyda namoz o'qiyotib, nafil namozini bi sabab buzib yordi o'zidan o'zi. Yoqmay qoldi. O'tirgisi kelib ketdi, o'tirib oldi masalan, yoqmay qoldi. Buzib o'tirib oldi namozni yani. Makruh sabab bilan bo'lsa joiz nafillarni buzishlik. Masalan, inson holdan toyib ketdi, nafil ro'za buzat iloji yo'q. Yoki nafil namoz o'qiyotgandi, bir xatar bo'lib qoldi, buzat iloji yo'q namozini. Mana shunga o'xshagan holatlarda nafil namozlarni buzaveradi inson, zarar yo'q. Xo'p, buzadi. Endi buzgandan keyin qaytarib qilib berishligi kerakmi? Mana bunda ulamolar o'tasi ixtilof bor. Imom Shofiy aytganlar, qaytarib nafil narsalarni qilib berish shart emas. Imom Abu Hanifa rahimahulloh aytganlar, mana shu oyatdan dalil qilib, qaytarib qilib berishligi kerak, chunki Alloh amalingni botil qilib tashlab ketma deydi. Chala chupa qilib ketaverma hamma narsani odam. Bir ishni boshladim, oxiriga yetkazish kerak degan. Yetkaza olmay qolsang ham qaytadan qilib berishing kerak degan. Ehtiyot qilib berish kerak. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollarga ro'zani buzganda suvma yomon makana deganlar. Uniga boshqa kun tutib beringlar o'sha nafl ro'zani deganlar. Ehtiyot shuning uchun ham Abu Hanifa rahimahulloh mazhabiga amal qilib nafl namozlar bo'ladi. Nafl ro'zalar bo'ladi. Bir uzr bilan odam buzib qo'ysa, qaytadan qilib berishlik kerak. Va boshqa narsalarda ham deyapmiz. Ana shunday, inson bir narsani boshladimi, chala-chulpa qilib tashlab ketavermasdan oxiriga yetkazish kerak. Hatto masalan, kitob o'qiganingizda. Bir kitobni boshladingizmi, tugating endi shuni. Hamma narsada shoxdan shoxga sakrab, ba'zilarni ko'rasiz, har kun bir yangi dars boshlab oladi. Birontasi oxiriga yetkazmaydi. Har kun yangi kitobni ochib o'qishni boshlab oladi, birontasi oxiriga yetkazmaydi. Chala-chulpa qilib tashlab ketadi. Mo'min odamni ish emas bu, Alloh mana shuni aytayapti, mana amalingni va qilib botib qilib tashlab ketma deydi. Arablardan bir shoir aytadi. Walam ara fi uyubin nasi ayban
kanaqsil ka'ajzil qodirina ala tamami. Odamzod ichida ayblar ichida eng katta ko'rgan aybimiz ishni tamomiy qilishga qodir bo'lib turib chalaqib tashlab ketish. Juda katta odamni bir loqaytligidan dalil. Qo'lidan kelib turib bir narsani boshlaganda tugatmay tashlab ketish. Musulmon odam shunaqa bo'lish kerakki, ishlagan joyini uzmasdan qo'yib yubormaydi. Bir narsaga kirdimi, shuni oxiriga yetkazmasdan qo'yib yubormaydi. Ana shu narsaga Alloh mu'minlarni buyuryapti, amalingni chala-chulpa qilib tashlab ketaverma deyapti. Keyingi oyatda yana kofir bo'lganlar haqida gapiriladi. Innal ladina kafaru va saddu an sabilillah. Albatta kofir bo'lganlar va Alloh yo'lidan to'sganlar mana. Bu yerda ham shunaqa kelyapti. Yuqorida aytganimizdek, Alloh yo'lidan to'sganlar. Buning sababini tushuntirdik. Summa matu wa hum kuffar. So'ngra kofir bo'lib o'lib ketganlar falan yaghfirullohu lahum. Hech qachon Alloh ularni mag'firat qilmaydi. Ruhlarini Alloh shod qilsin deb duo qilish mumkin emas. Alloh yo'lidan to'sib o'lib ketganlarni, tog'utlarni joylari jannatdan bo'lsin deyish mumkin emas. Falan yaghfirullohu lahum. Alloh yo'lidan to'sib kofir bo'lib o'lib ketganini Alloh hech qachon kechirmaydi. Endi oyatda bir nuqtaga urg'u berildi, qarang. Matu wa hum kuffar. Kofir bo'lib o'lib ketgan bo'lsa deyildi. Shundan chiqadiki, bir inson kofir bo'lib o'lmaguncha uni hech qachon xulosa qilib bo'lmaydi. Uni Alloh mag'firat qilsin desa ham bo'ladi. Maqsad shunday bo'ladiki, mag'firat qilsin deganda hidoyat qilsin degan ma'no maqsad bo'ladi. Vaqfirli abi deganlar masalan Ibrohim alayhissalom otamni kechir degan otalari mushrik edi. Hidoyat qil degan ma'noda bo'lganda. Demak, kofir bo'lib o'lsa, kendi duo qilib bo'lmaydi, uni mag'firat qildi. Shuning uchun ham Alloh bu narsaga, ya'ni kofir bo'lib o'lsa degan narsaga Ali İmran surasının 91. ayetinde şunu şart kılıp koyuyor. Nisa surasının 18. ayetinde bunu hem kurtuşun diyor. وَمَتُ وَهُمْ كُفَرْدُ şart kılıyor. Bakara surasının 161. ayetinde şuna kadar kafir bulup ulusa edip şart kılıyor. Yani Bakara surasının 217. ayetinde kafir bulup ulusa edip şart kılıyor. Şunun için hem trik yürgen kafirde hiç kimse cehennemi diyor muydu? Kafir diyem. Başkanı koyuyoruz. Çünkü Allah daima Kur'an'da وَمَاتُ وَهُمْ كُفَّرْدُ kiltiradı. Kafir bulup ulusa degan şart bulan kiltiradı. Ana o şeylerde hiç kaçan Allah ki mağfiret kılmaydı. Bu ayet, yukarıdaki ayet dedikket okşaş tekrar tüyülüştü gibi mümkün. Yani 32. ayette اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ diye yaptı da hud düşündük 34. ayette اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ tekrar okşaş kılmış mı? Tekrar olmaz. Çünkü 32. ayette وَسَيُحْبِتُ عَمَلَهُمْ diyende Allah ulardı. Rijalarini chippakka chiqarib tashlashligi gapini gapirildi. Endi bu 34-chi oyatda bo'lsa, falan yaghfirullohu lahum deganda ortidan qorib birov ham ularni duo qilishligi mumkin emasligi. Ularni o'zini ham kechirilmasligi, birov ham ularga shafaat qila olmasligi gapirilgan. Hech qachon Alloh ularni kechirmaydi. Hech kim aralashligi ham mumkin emas ularga. Biz doim aytamiz, hozir diniy soha bo'yicha bir odam qamalib qolsa, tog'ut tizimlarida advokatga borsangiz ham aytadiki, hech kim aralasha olmaydi bu sohaga deydi. O'g'rilik bilan qamalsa, odam o'ldirish bilan qamalsa aralasha oladi. Diniy soha bilan qamalsa hech kim aralasha olmaydi deydi. Aynan shu qonun senga ham ishlaydi, o'zingga ham. Din uchun Allohning yo'lidan to'sib odamlarni jahannamga ketsang hech kim aralasha olmaydi senga, shafaat ham qila olmaydi senga. Falan yaghfirullohu lak. Falan yaghfirullohu lak. Alloh seni hech qachon kechirmaydi va hech kim senga aralashib seni shafaat ham qila olmaydi. Agar din uchun, dindan to'sganing uchun jahannamga ketsang, boshqa narsa uchun jahannamga ketsang, aralashish mumkin kimdir senga? Masalan, musulmon bo'lib o'lsang-da, lekin zinokor bo'lib o'lsang, na'uzubillah. Odam o'ldirib bo'lsang, yoki o'g'rilik qilib bo'lsang, aralashishligi mumkin kimdir seni shafaat qilishligi, Alloh ham o'zi seni kechirib yuborishligi mumkin musulmon bo'lib o'lganing uchun. Lekin Allohning yo'lidan to'sib, dinni siyosatiga aralashib o'ldingmi? Dunyoda seni siyosatingga aralashib qamalib qolsa hech kim aralasha olmaganidek, sen ham Allohning siyosatiga aralashib jahannamga ketganingdan keyin dindan to'sib hech kim senga aralasha olmaydi. Falan yaghfirullohu lahum degan shu. Hech qachon Alloh ularni endi mag'firat qilmaydi. Keyin biz mana shu Muhammad surasini o'qir ekanmiz. Kafaru kuffar degan gap 10 marta takrorlandi. Ana shu narsani tushuntirish uchun dinning siyosati bu kufr. Bu iymon masalasi.
unga aralashgan odam unga urush qilinadi va jahannamga ketadi. 10 marta ana shu surada kafaru va kuffar degan gap keldi. Urush surasida bejizga demak kufr kalimasi ana shunaqa ko'p takrorlanayotganligi. Xo'sh shuningdek karihu ma anzalalloh, karihu man nazzalalloh, karihu ridwanahu 3 marta takror keldi. Yomon ko'radi, yomon ko'radi, yomon ko'radi degan narsa. Alloh nozil qilganini yomon ko'radi, Alloh qayta-qayta nozil qilgan narsalarni yomon ko'radi, Allohning roziligini yomon ko'radi deb 3 marta takror keldi surada. Bu ham demak mana shu islomda urush siyosatini hikmati tushuntirilyapti, chunki ular Allohning yo'lini yomon ko'radilar. Mana shu uchun ularga urush ochildi. Endi keyingi oyatda yana qaytadan odamlarga himmat beriladi. Bo'shashmanglar, tinchlikka chaqirib qolmanglar sizlar ham endi. Sizlar olisizlar, urushda davom etinglar deb keyin 35-chi oyatda yana qaytadan jihodga himmat beriladi. Inshaalloh keyingi darsda mana shu oyatdan davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.